بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. براس إكسكلوزيو صحبات قلبوخشمان صحبتنا مقصد لردن برا شرعي استلاح لرنين أصل قائدة لر شرعي متل لرنين أصل ماهيات وقدمدن İslam ümmetini içi de İslam'ın asıl meslegige zıt akideler, buzuk düşünceler bilen tadahül kılıyetken, yani dahil kılıyetken buzgunçu taifelerinin telkillerini hem biraz sohbetleşiş diyeceğim var. Bunu bu avvalgi sohbetlerinden uzuk yuluk bazı geplerini alıp o'zi jonli muloqot qilishlik imkoniyati yo'q troll profil ochib olib musulmonlarning peshvolarini asosiy chaynash uchun musulmonlarni obyekt qilib olgan ba'zi toifalarning mantiqsiz, ya'ni nosamimiy yuzlarini ochishga qaratilgan. Alloh taolo o'zi samimiy xolislik bilan bizlarni rizqlantirsin. Aytayotgan gaplarimizda botilga tushib qoladigan ishlardan o'zi asrasin. Haq subhanahu va taolo har bir suhbatimizda musulmonlar uchun manfaatli natijalar o'zi ato qilsin. Suhbatimizning qahramoni avval suhbatlarimda bir ikki ishora qilib o'tgan troll profillardan biri Abdulhamid Fatih nomini qo'yib olgan shaxs. Men hozir uni profiliga jonli muloqotni adresini tashadim. O'tda o'sha nosamimiylik bilan o'zlari xohlagancha shaxsiy adovatlari bilan musulmonlarning orasida imkon qadar ixtiloflarni qaynashligini xohlaydigan birodarlarimizga erkinmiz, ochiqmiz, suhbat uchun qo'rqmaymiz. Bizdan so'raladigan mavzularda biz nimanidir berkitib, bular da'vo qilayotganidek saroy mullasilik qilib, haqni berkitayotgan odamlar emasmiz. Biz haq deganda shaxsiy tushunchalarimizda emas va haqiqiy matnlar haqida gapirayotganimizda o'zimizni havoyi nafsimizni gapirayotganimiz yo'q. Avvalgi suhbatlarda suhbat tarzimni, uslubimni ko'rgan, bilgan, kuzatib yurgan yaqin do'stlarimiz, birodarlarimiz biladi. Har qanday mavzuni ichida dolzarb mavzularga aloqador shaxslar, trollarni mavzuning ma'nosida ikkilamchi ma'no bo'lsa ham, aloqador bo'lsa qo'shib o'tib ketaman. Bu usul qoidalarini asliga tegishli narsalar. Usul o'qimagan, qiyosni rukunlarini, qiyosning asoslarini bilmagan yoki mantiqiy asoslarni bir-biriga ulashlikka imkoni bo'lmagan odam bu holatlarda kesib olingan so'zlar bilan xohlagan odamni xohlaganchalik yomon otlik qilishga urinaveradi. Asosiy buzg'unchi toifalarning qiladigan faoliyatlari shundan iborat. Falon narsani gapiribdi-yu, mana shu gapirgan gapida falon xatosi bor, shu xatosi mana shu gaplar deb o'zlarini aravalariga o'zlari tushib olib haydab yurishadi. Bu troll profillarning xususan asl samimiy, xolis bo'lgan nasihat dinidan uzoqlashgan odamlarni ishi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mashhur bo'lgan sahih hadislardan birida ad-dinu
nasiha dediler. Din nasihattır. Nasihat bu bizni lug'atimizda katta otaxonlar yosh bolalarga ey unday qilma, bunday qilma, to'g'ri tur, to'g'ri o'tir degan ma'noning o'ziga chegaralanmaydi. Nasihat arab kalimalaridan, arab lug'atidan kelib bizni tilimizga kirib qolgan. Nasihatning bir qancha ma'nolari bor. O'sha ma'nolardan kattalarni yoshlarga to'g'ri yo'l ko'rsatishlik uchun xolis bir aytgan gaplariga ham nasihat deb nomlanadi. Mana shu ma'no olingan xolos. Bizning o'zbek tilimizda biroz nasihatga tor doirada ma'no beriladi. Aslida nasihatning umumiy ma'nosi keng. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu tubu ilallohi tawbatan nasuha degan. Ey iymon keltirganlar, Allohga nasuh tavbasini qilinglar degan. Nasuh o'sha nasihatni mastarlaridan biri. Nasuh nima? Nasih bu nasuh kalimalari nasaha kalimasi samimiylikni bildiradi. Bizning lug'atimizdagi samimiylik biroz kengroq shu ma'noga tushadi. O'zi samim, samim nima o'zi? U ham arabcha so'z. Qarang, bizning o'zbek lug'atimizdagi o'ta nozik, kerakli bo'lgan, ya'ni madaniyatga oid, ilmiy asoslarga oid kalimalarning deyarli aksari arab tilidan bizning tilimizga kirib o'rnashgan. Arablar kelib bosib olib, o'zbek xalqini, madaniyatini yo'q qilib chiqardi degan odamlar madaniyat degan kalimani ishlata olmay qolishadi. Madaniyat ham arabcha so'z. Biz arab parasmasmiz. Bizlarga Alloh subhanahu va taolo arab tilida Qur'on nozil qilganligi uchun arab tiliga o'rganishlikka muhtojmiz, mushtoqmiz. Bu joyda millatchilikka burishlikka harakat qilishmasin. Samim min samimi qalbihi deydi arablarda. Ya'ni qalb to'ridan, qalbini ichidan kelib chiqadigan narsaga samimiylik deyiladi. Din samimiylik ekan. Sahobalar so'rashdi. Nasihat kimgadir nisbatan bo'ladi. Ya Allohning rasuli, liman deyishdi. Kimga samimiy bo'lishimiz kerak? Deganda lillahi va li rasulihi va li kitabihi matnlari turli xil hadisni. Va imomlarga, ya'ni Allohga samimiy bo'lish, rasulga, kitoblarga samimiy bo'lish va xos peshvo imomlarga samimiy turish, imomlarga samimiy bo'lish va omma musulmonlar uchun samimiy bo'lish. E'tibor qarating, samimiylikni Allohga nisbatan qanday qilinadi? Allohning kitobini o'rganib, Alloh subhanahu va taolo bilan o'rtasini isloq qilish bilan bo'ladi. Haqiqiy taqvo bilan Allohga yuzlanishlikka harakat qilsa samimiy taqvo bo'ladi. Samimiy Allohga nisbatan munosabat bo'ladi. Ya ayyuhallazina amanu taqulloha haqqa tuqatihi va la tamutunna va antum muslimun illa va antum muslimun. Ey iymon keltirganlar, Allohga haqiqiy taqvo bilan taqvo qilinglar. Oyat kalimada Alloh taolo taqvoni haqiqiysini so'rayapti. Odamlarni ko'zida taqvodor ko'rinib, odamlarni ko'zida haqiqat parvar ko'rinishlikni so'ramayapti. Ya ayyuhallazina amanu taqulloha haqqa tuqatihi. Allohdan haqiqiy taqvo bilan qo'rqinglar. Va la tamutunna illa va antum muslimun. O'lishdan oldin musulmon bo'linglar. Ya'ni bu sal ko'proq tarjima qildim men. O'lmasdan musulmon bo'lmasdan kemalaring deyapti Alloh taolo. Meni huzurimga haqiqiy taqvo qilib, haqiqiy musulmon holda o'llaring, o'ladigan bo'lsalaring deyapti. O'lim haq, o'lim haqiqiy musulmon holda o'lishimizni qayerdan bilamiz? Musulmon holda yashashimizdan bilamiz. Allohga samimiy, kitobga samimiy, payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlariga samimiylik shu tariqada, shu vasilada. Imomlarga samimiylik to'g'risida gaplashamiz. Chunki Abdul Hamid Fotih laqabini qo'yib olgan meni tahlillarim bo'yicha gap so'zlari o'zini tutishlariga qaraganda Hizb-ut-Tahrir a'zolaridan biri bo'lgan
Men kuruqdan kuruq, bekardan bekarga bunaqa deyormayapman. Meni ham o'zimni tahlillarim bor, o'zimni maslahatlashadigan ahli ilm zot ulamolar kengashim bor. Ular bilan maslahatlashib, gap so'zlaridan asosiy urg'uni berayotgan mantiqini, qiyoslarini va jaholatini yo'q narsadan o'ziga usul qoidalar to'qib olishga urinishidan ko'rinib turgan bitta sabab Abdulhamid Fotih profili tagida o'tirgan odam Hizb ut-Tahrir a'zosiga o'xshayapti. G'oya, fikrlar, tushunchalar. Yana bitta tortib turgan sabablardan biri Abdulhamid eng oxirgi xalifaning nomi. Fotih men islomni fath qilaman degan da'vodagi o'sha xilofat ma'nosi bilan fathni da'vo qilishlik ma'nosida. Bu mening tahlillarim. Tahlillarim ichida bu shunga o'xshagan tahlillar ichida ko'p birodarlarimiz yaxshi biladi. Alloh subhanahu va taolo menga nusrat bergan. Ko'p o'rinlarda bu tahlillar, bu tahlillardan g'alaba qozonganman. Ko'rganlar biladi. Sodiq degan bitta sharlatan bo'lardi. Ayol nomiga nomus keltiradigan xotin. Erkaklarni ichiga kirib olib, xiringlashib, fasq, harom, xarish ularning hazil huzuliga ham hazillashib, erkak bo'lib yurardi. Hamma uni erkak deb o'ylardi. Sodiq profildagi akkauntni. Bir kun men uni ayol kishi dedim, bu xotin kishi dedim. O'sha Mir Rahmatga o'xshaganlar mana erkak kishini ayol deyapti deb tashashdi menga. Bir kun o'tgandan keyin bo'yniga oldi. Sodiq, ha, xotin kishiman, nima deysizlar dedi. Mandraj bo'lib qolishdi atrofidagi o'zini qo'shtirno ichidagi boyfriendlari. Shunga o'xshagan narsa, bu ham tahlillardan bittasi. Bir kun kelamiz, Abdulhamid Fotihni hali yuzini ko'ramiz inshaalloh. Chunki oxiratga iymon keltirgan musulmonlarmiz biz. Imomlarga samimiy bo'lish nima u? Imomlarga samimiy bo'lish imom deb saylangan islom ummatining ichidagi peshvolarga nisbatan ularning ehtiromini, ularning hurmatini joyiga qo'yish bilan bo'ladi. Biz qaytarib aytaman, aytadigan gaplarimizni oyat aytsak ham, hadis aytsak ham, salafi solihlarning qavullarini gapirsak ham biz Ahli sunna val jamoaning mezoni bilan o'lchaymiz. Ahli sunna val jamoaning o'zini mezoni bor. Ahli sunna val jamoaning o'zini maslagi bor. Biz dalil keltirayotgan paytimizda yoki bir narsani bir narsaga qiyos qilayotgan paytimizda muammolarni birinchi planga qo'yishlik bilan kifoyalanmaymiz. Ahli sunna val jamoaning o'ziga maslak qilgan, manhaj qilib olgan 1400 yillik yo'li bor. Imomlar islom ummatining e'tiborga oladigan va hurmati talab qilinadigan shaxslar hisoblanadi. Peshvo, imom, imomatlik alohida islom shariatining aqidasida, islom maslagining aqidasida imomlarga e'tibor qilish ularga nisbatan muomala qilishlik matnlari aqida matnlarida alohida kiritilgan. Avvallar ham ko'p aytganmiz. Biroz yana eslatma bo'lsin. Matnlarni ko'p takrorlansa yaxshi, odamlarning zehniyatida qoladi. Bu ahli sunna val jamoaning matnlari. Imom Tahoviy rahimahulloh aytadilarki, "La naral khuruja ala a'immatina va vulati umurina va injaru." Imomlarimizga, peshvolarimizga biz qarshi chiqishlikni to'g'ri ish deb ko'rmaymiz. Va vulati umurina va vulati umrlarimizga, ish boshilarimizga, ish boshilarimizning faoliyatiga qarshi chiqishlikni to'g'ri ish deb bilmaymiz. Va in jaru chandiki ular bizga javr qilsalar ham. Jaru javr zulm ma'nosida. Ulardan bizga zulm yetsa ham ularga qarshi chiqmaymiz. Xuruj bu matndagi xurujni ma'nosi qurolli xuruj.
aksar ulamolar sharhida shunaqa deyishgan. Qurolli urushga, ya'ni imomlarimizga, peshvolarimizga, ishboshilarimizga intizom bilan islom ummatining nizomiga, islom ummatining tinch, xotirjam ibodatlarini qilib, biroz kamchilik bo'lsa-da ilmini saviyasini oshirib borishlikka imkoniyat bo'lib turgan joyda xuruj ahli sunnaning aqidasida yo'q. Xurujga da'vat qilish yo'q. Isyonga da'vat qilish yo'q. O'sha xurujning moddalaridan biri imom peshvolarimizni aytgan gaplarini ommaning oldiga tashlab, ommani ichida, bu faqat musulmon ommada emas, imomlarimizga tishini qayrab turgan shoqol bo'lgan din dushmanlarining ham oldiga tashlab, qani kelinglar yiyishvoringlar deyishlik ham xurujni bir turi hisoblanadi. Bu ham xuruj. Ba'zilar shu joyda mantiqiy qarashga harakat qiladi. Ya'ni vulotu umrlarimiz demokratiyani odamlariki ular yoki islom shariatiga tegishli masku yoki boshqa gaplarni gapirishadi. Misol uchun o'tgan safar Hudaybiyya g'azotida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shartnomaga qo'l qo'yib o'sha Jundab ibn Suhayl qochib kelgandagi ssenariy, ya'ni bo'lgan hodisani misol keltirdimda aytdimki, payg'ambar alayhi salatu vassalomning qilgan ishlari vahiy orqali bo'lgan edi. Shunga sahobalardan ba'zilar Hazrat Umardek zot qarshi chiqdilar. Nahotki biz haq bo'lsak, nima uchun bularga biz bo'yin sinishimiz kerak? Shuncha yo'ldan keldik. Nimaga bo'yin sinishimiz kerak? Kerak deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qarorlariga chidamadilar. Mana shu hodisani misol qilib, bu yerda nimaga misol qildim? Bugungi kunda ba'zi peshvolarimizning ba'zi ishlarini biz tushuna olmay qolsak, uni biroz tahlilini, mulohazasini o'tirib gaplash kerak. O'sha tushuna olmay qolishlikda siz tushuna olmasdan mantiqan, bu noto'g'ri-ku, biz haqmiz-ku deb gapirib yuborishingiz bo'layotgan ishlarga o'zingizcha isyon holatini ko'rsatishingiz balki noto'g'ri bo'lib chiqar degan ma'noni qiyos qildim men. Abdul Hamid Fotih profilidagi troll ma'sumni ma'summasga qiyos qilib bo'lmaydi. Ma'sumni ma'summasga qiyos qilyapti bu, deyapti. E'tibor beryapsizmi sen nosamimiylikni? Qani dinning nasihatligi bu joyda? Men payg'ambar alayhi salatu vasallamning ma'sum ekanlarini, u zotga kelgan vahiy Allohning vahiysi ekanligini va bugungi kundagi imomlarimizning ba'zi gaplari o'sha vahiy bilan teng ekanligini qiyos qilmayapman. Abdul Hamid Fotih birodarim mendan katta ekanlar bu kishi. Lekin Mir Rahmatdan akalab deb aka deb yuribdilar. Mir Rahmatdan yeb qo'yganlar menimcha, u kishini aka deydilar. Meni sansarashlariga sabab yoshlari katta ekan menda. Qiziqdim shu kishi kim ekan? Taxmin tahlillarimga ko'ra ko'risha olmaydi bu odam biz bilan. Said Islom degani bor edi, katta ketuvdi, sharlatan bo'lib chiqdi oxiri. Kelib ko'risha olgani yo'q. Mir Rahmat katta ketgan edi. O'zbekistondan chiqsang ko'rishaman dedi. Koreyaga borib telefon qilsam, "Aka, men hozir tuxumlashim kerak, tovuqman men, uzr, meni Interpol qidiryapti" dedi. Yig'iladi menga. Ommani oldida publikaga o'ynayveradi bular, ko'risha olmaydi. Yuzma-yuz ko'rishib, botil egalari mana shunaqa bo'ladi. Abdul Hamid Fotihga o'xshagan, Said Islomga o'xshagan botil toifalar shunaqa bo'ladi. Nosamimilik. Men Rasulullohga vahiy tushgan, bu vahiyni qiyos qilmayapman men. Men payg'ambar alayhi salatu vasallamning qarorlariga qarshi chiqib, keyin xato chiqib qolgan voqiyani bugungi kunda ba'zi qarorlarga xato chiqib qolishingiz mumkin, siz buni surishtiring degan narsani qiyos qilyapman. Qiyosning illati bu.
Abdulhamid Fatih nima dedi? Sen dedi, masumni masum maske qiyos qilyapsan dedi. Mana bu ilmiy asosdagi nosamimiy odamlarni aldash bu. İlimliyman deyapti. Bu adam ilimli emas. Çünkü gap sözlerinden korunup bilinip turibdi. Kimga nimaga qanaqa harakat qilayotganligi. Men haqimda üçüncü maqolasini qo'yibdi. Yigit tuguli Abdulhamid Fatih. Üçüncü maqola, maqolani baxshchi mehmon deb qo'ygan. Bundan ko'zlar meni maqsadiki meni tamamıyla bahs bilan shug'ullanadigan odam qilib ko'rsatishga, gapni o'zida iloji boricha obro'sizlantirishlikka harakat qilyapti. Men obro'li odam emasman. To'g'ri yozib qo'yavering. Abdulhamid Fatih. Mendan katta ekaningizni aytganingiz uchun sizlayapman bu safar. Lekin Mir Rahmat u patsan bola. Meni ukamdan ham yosh benimcha. Uni akalab yuribsiz. Abdulhamid Fatih. Nosamimiyligingiz shu. Nosamimiyligingiz shu. Endi siz bu yerda yozyapsiz. Aytyapsizki, dini uchun, vatani, millati uchun qayg'urib, ba'zilari xorijda, ba'zilari esa vatanda turib, isloh mash'alasini baland ko'tarib, shahdam qadam tashlayotgan va ularga ergashayotgan barcha birodarlarimiz omon bo'lsinlar. Bu gap tuzoq gap. Bu gap bilan o'zini isloh mash'alasini ko'tarib yurganlar jamoasidan deb e'lon qilmoqchi. Isloh mash'alasini boshsiz chavandozlar ko'tarib yuribdi. E'tibor beryapsizmi? Islohotchilar bular. Lekin boshsiz chavandoz. Oti bor, jasad bor, kalla yo'q. Bularga ergashish kerakmi-kim? Bu ummat ahli sunna va jamoaning qaysi matnida bor bu isloh mash'alasini ko'tarib ketayotgan. Isloh mash'alasini oldinga ko'tarib ketayotgan jamoadanligiga qanaqa dalil bor ekan? Qanaqa qilib ergasharkanmiz bunga? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam noma'lum bayroq ostida urushgan. Urush ma'nosini hozir qo'shmaylik, bahslashgan noma'lum bayroqni himoyasida ostida yurganlar vafot topsa jahiliyat o'ligida o'ladi deganlar. Abdulhamid Fatih kim? Menga kimligi kerak emas, lekin shariatdan, dindan, imomlarni tanqididan gapiryapti. Islohotdan, islohot mash'alasidan gapiryapti. Kim bu? Qanaqa qilib ergashamiz bunga? Mana masalan, hozir imomlarimizga birodarlar ergashmaymiz bugundan. Imomlarni ko'rdinglar, undoq bo'lib ketdi, undoq bo'lib ketdi. Deymizda bo'ldi. Abdulhamid Fatihga ergashamiz. Qani? Nima qilishimiz kerak? Qayerga borishimiz kerak? Qanday qilib bu kishiga ergashishimiz kerak? Savolga javob bormi? Yo'q. Bu savolni har safar sabotaj qilib yoki ustini berkitib o'tib ketyapti. Chunki biladi. Yuzsizlik bilan bu ishni qilyapti. Bu ish psixologiyani alohida janri bor. Bu qanday insonlarning ongida, zihniyatida o'qilgan fikr, birinchi fikr shakllanib qoladi. Mana ham men haqimda baxshchi mehmon deb sarlavha qo'yibdi-yu, bo'ldi. O'shani o'qiyotgan har qanday odamning ilk zihniyatida shakllangan narsa meni rasmim turibdi. U baxs bu faqat baxs qiladigan odam degan tushunchani singdirmoqchi boshidan. Maqolani shunaqa qilib yo'naltiryapti, odamlarni o'ziga shunaqa qilib moyil qilyapti. O'tgan safargi suhbatimda aynalloh degan savolga javob berayotgan edim. Bir kishi aynalloh degan savol bergan, mutashobih oyatlar jumlasidan ekanligini aytgan edim. Va u mutashobih oyatlarining tafsirida o'sha ma'noga javob berib ketar ekanman. Fa ammal ladina fi qulubihim zayghun va ammo qalblarida zayg bo'lgan zotlar fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigo'al fitnati va ibtigo'at ta'wilih dedim. Oyatning tafsirini gaplashdim. Gapirib, bu oyatning tafsiri qalbida fitnaga moyillik bo'lgan, botilga moyillik bo'lgan, zayg bo'lgan odamlar shunaqangi fitnali mavzularga moyil bo'ladi deb bu suhbat tafsirida zayg'ni zayg kalimasining ta'rifida
qalbida botilga moyil bo'lgan odamlarning misolida bu trollarni misol keltirib ketdim. Oyatning tafsiriga emas. Oyatning tafsiriga Abdulhamid Fotihni qo'shganim yo'qmi? Oyatning ichida kelgan zayg kalimasi, qalbida zayg'i bor odamlar misolida ularni keltirdim. Qalbida zayg'i borligiga dalil isbot, minglab isbot keltirib tashlaymiz hozir xohlasangiz. Imomlarga samimiylik ularning ommaviy katta bo'lmagan xatolaridan ko'z yumishlik. Barcha ahli sunna va jamoaning aqida, odob, tasavvuf kitoblarining barchasida ayblarni bekitishlik fazilat deb aytiladi. Ayblarni ochish emas. Bir odamning aybi bo'lsa, uni ochish fazilat hisoblanmaydi. Abdulhamid Fotih rahmatulloh domlani dunyo parast, dunyoga mukkasdan ketgan deyapti. O'zi yuzi yo'q. Bir yuziga tupiraman desangiz, yuzi yo'q. Yuzsiz odam. Undan tashqari man deyapti, shaxsiyatiga undog'idi, shaxsiyatiga mundog'idi deb shaxsiyatini aybini ochyapti. Omma oldida ahli ilm bo'lgan bir insonni, peshvo bo'lgan, imom bo'lgan bir insonni chaynash uchun o'rtaga tashab beryapti. Va buni islohot nomi bilan nomlayapti. Islohotchilik nomi bilan nomlayapti buni. Va holanki buzg'unchilik qilyapti, fasod tarqatyapti. Imomni, peshvoni obro'siga tajovuz qilyapti. Lekin imom ochiq oydin sarohatan dinda zaruriy bo'lgan narsalarni, dinda zaruriy bo'lgan narsalar bor. Shularni inkor qilsa, keyin unga iqtido qilinmaydi. Bu hamma matnlarimizda bor. Mana bu gapni bekitmayapman, ochiq oydin gapiryapman. Faqat dinda zaruriy bo'lgan narsalarni inkor qilganligini isbotlash kerak. Abdulhamid Fotihga o'xshagan sharlatanlar o'zlari yozib, o'zlari xulosa chiqarib, o'zlari ma'no aytib, mana inkor qilyapti deyishligiga ishonmaslik kerak. Musulmon birodarim, diningizni, aqidangizni o'zingiz himoya qiling. O'zingiz fikriy ma'noda, ilmiy ma'noda to'g'ri narsaga ergashing. Bu Abdulhamid Fotih mana meni gapimni ham o'zi kesib ma'lum bir qismini olib, buzib, noto'g'ri ma'no chiqarib, abror shunaqa dedi, ko'rdinglarmi, buni ilmdan uncha xabari yo'q deb xulosa yasayapti. Pastida o'sha qo'pol o'xshatish axlatga keladigan go'ng pashchalar kelib olib chaynab yotishibdi. Chunki ularga ilmiy asos kerak emas, ularga tanqid kerak, ya'ni dushmaningni dushmani, do'stim qoidasi bor ularda. Bir-birini bir tinga olmaydi shu odamlar. Bir-birini hayotda bir tinga olmaydi. Hayotda aqidasi bir-biriga to'g'ri kelmaydigan odamlar. Lekin hammasiga dushman bo'lganligimiz uchun maslak ma'nosida, shaxsiyati bizga kerak emas odamlarning. Hammasi bizga qarshi dushmanlikda birlashadi. Endi qiziqda, avvaldan aytaman men, uslubda bular bir xil uslubni ushlagan odamlar. Dahriylar ham bir xil uslubni ushlaydi. Havorijlar ham hatto eng achinarli holat sizlar bilan yaqinda ko'rdik, ozodlik qo'ydi shekilli. Bu gay bir bola chiqib olib gapiryapti. O'zining gayligini ayb ekanligini aytgan odamlarga O'zbekistondagi muammolarni gapirmaysanlarmi o'rniga deyapti. Uslub bir xil birodarlar. Uslub bir xil. Bir xil. Bular ham shuku, muammolarni gapirmaysanmi deyapti. Ya'ni isloh mash'alasini ko'tarib olganmiz. Shu Abdulhamid Fotihni qilgan ishlaridan islom ummatiga nima foyda bo'ldi? Bitta foyda ko'rsatinglar bizga, ko'raylik, qaysi foyda bo'ldi? Yana nima deyapti?
qilgan xatosi o'sha ro'mol o'ramasdan maktabga borsa bo'laverar ekan, ana rahmatulloh aytdi deb qizining ro'molini yechgan odamlarni guvohiman deyapti. Ahvolni qaranglar. Shu odamni ilmli deb bo'ladimi shuni? O'zini ilmli ko'rsatmoqchi. Bittikta odam yozgandir qo'shilib olib, lekin bu odamlarda la taziru va ziratu vizra uxro oyati bor. Birovni aybi birovga yuklanmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Fatimaga: "Ey Fatima, o'zingni o'zing qutqar. Qiyomat kunida payg'ambarning qiziman degan gaping seni qutqarmaydi" deganlar. Imom bir gapni gapirdi, xato gapirdi deyapti bu. Imom qaytadan chiqib gapirdi: "Yo'q, men ro'molga qarshi gapirganim yo'q. Yo'q, men hijobga qarshi gapirganim yo'q." Ta'kidlayib, ta'kidlayib aytgan gapini asl ma'nosini aytdi. Bu endi bu Abdulhamid Fotihga o'xshagan troll profillar: "Yo'q, sen o'sha xatoni gapirgansan" deyapti. "Yo'q, gapirmadim" deyapti. "Yo'q, gapirgansan" deyapti. Qani samimiylik bu joyda? Avvalo ahli sunna val jamoaning maslagi nima edi? Imom xato qilsa berkitish kerak edi. Bular nima qilyapti? Imom xato qilganlikka majburlashyapti. "Xato qilgansan san" deyapti. "Yo'q, xato emas edi, men shunaqa gapni gapirdim" deyapti. "Yo'q, men ro'molga qanaqa qarshi chiqaman, Allohning farziga qanaqa qarshi chiqaman" deyapti. "Bu mihrobda shuncha yildan birin" deyapti, "faqat Allohning shariatini gapirib kelyapman, qanaqa qilib ro'molga qarshi chiqaman" qaytaraveryapti, qaytaraveryapti. Bu gaplarni bular tan olmayapti. Nima sizlar Abdulhamid Fotih, munkar nakirmisizlar? Qabrda so'roq savol qiladigan farishtamisizlar sizlar? Bo'yniga qo'yib, bo'yniga olmasa gurzi bilan uradigan. Imomlarga nisbatan xatolari bo'lsa, biz aytamizki, xatoni xato deymiz. Gapirish mumkin emas. Lekin buni imomning o'ziga borib aytamiz. Men ham ba'zi yillar imomlik qilganman. Mehrobda turib xato gaplar ketadi. Xato gaplarni isloh qiladigan atrofda odamlar bo'lishligi imomning ne'mati aslida. Qanday odamlar ular? Men namozni farziyati to'g'risida yilda xato qilib bir suhbatda gapirib yubordim. Suhbat tugagandan keyin mahallamizdagi o'sha mashhur yozuvchilardan, bugungi kunni adabiyot sohasidagi eng peshvo zotlardan bo'lgan Tohir Malik domla meni chaqirdilar o'zi oldilariga. Aytdilarki, farzni yili mana yilda edi dedilar. Adashdingiz dedilar. "Ya men shunaqa deyordim, ha shunaqa deyordim." Yanagi jumada shuni to'g'rilab olasiz yoki yanagi suhbatda to'g'rilab oling dedilar. Yanagi suhbatda chiqib buni to'g'rilab aytib ketdim. Mana samimiylik. Mana madaniyat. Mana islomning asl axloqi, odobi. Hech kim eshitgani yo'q. Meni o'zimni chaqirdilar, menga gapirdilar. Chiqib turib men xatoimni keyin to'g'riladim. O'zimdan kelib chiqib to'g'rilab ketdim. O'tgan safar shunaqa xato qilib qo'yibman, men to'g'rilab ketdim dedim. Abdulhamid Fotih rahmatulloh domlani yaxshi taniyman deyapti. Musulmon bo'lsangiz, samimiy bo'lsangiz, diningizga haqiqatda islohni xohlasangiz, qalbingizda haqiqatda iymon birodarligi bo'lsa, iymon muhabbati bo'lsa, nima uchun borib bir og'iz o'ziga samimiy shaklda gapirmayapsiz? Qani bu joyda ahli sunna val jamoaning manhaji, maslagi qani sizda? Qani? Yo'q-ku. Xatosini poylab turgan, o'ljasini poylab turgan tulkidek o'tiribsiz. Qachon o'lja kelsa darrov ushlab olaman degandek. Ushlab oldim degan joyingizda u ushlagan narsangiz o'lja bo'lmay chiqdi, aslida latta bo'lib chiqdi. Lattani ko'tarib olib o'lja deb baqirib yuribsiz haliyam. Hali unga olib borasiz, o'ljaydi bu deyapsiz, hali bunga olib borasiz, o'ljaydi deyapsiz. O'lja emas bu. Men unaqa demaganman, asl ma'noda bu gapni gapirdim deb o'zini to'g'ri gapini gapirgan odammi? Yo'q, xato qilding deyapsiz. Abdulhamid Fotih, nosamimiy odamsiz.
Fayz Abdurahmon mi degani bor. Bu ham kelib olib menga bu rahm turdini, harom gaplarini, mir rahmatni, turli xil isqirt gaplarini va Abdulhamid Fotihni ham turli gaplarini balki mana bu ma'nodadir. Balki bu mana buni ma'noni gapirayotgandir deb yozdi. Men unga aytdimki, mana shunaqangi ta'vil, mana shunaqangi yaxshi gumonni nimaga imomlarga qilmaysiz? Fayz Abdurahmon nimaga? Nosamimiyligingiz shu. Samimiy bo'lsangiz, o'sha yaxshi gumonlarni imomlarga ham qilishingiz kerak. Aslida yaxshi gumonga haqli bo'lgan maqom imomlarniki. Ularni yaxshi gumon qilishingiz kerak. Ahli sunna val jamoaning bu imomlarga nisbatan alohida ta'kidlanishi, ommadan tashqari imomlarga nisbatan samimiy turishlik, xolis turib edishlik, imom islomning shiori bo'lgan bu peshvolik ulamolarga nisbatan imkon bersa qo'ldan kelgancha yordam berish, imkoni bo'lmasa zarar bermaslik, ularni haqqiga duo qilib turishlikka buyurilganligining bir qancha sabablari bor. Chunki imom ummatning peshvosi hisoblanadi. Imom ummatning peshvosi hisoblanadi. Uni gapirishlik, imomni gapirishlik, peshvoni gapirishlik xatarli hisoblanadi. Xatarli, gapiraveradi, ba'zi odamlar gapirib xohlagan gapni gapiraveradi. Men oldin bir narsani misol keltirgan edim, menga bittasi yozdi. Dinsiz idora deb. Dinsiz idora deb yozyapti. Necha kirgansansam 25 ga dedi. Seni ota-onang nikohlanganda shu diniy idoraga ehtiyoji tushganmi? Ha, ehtiyoji tushgan, shu imomni nikohlagan. Qanaqasiga sen ota-onangni nikohlagan odamlarni dinsiz deysan? Qanaqasiga? Bu narsalar risk. Musulmon ummatiga nisbatan xatar. Bu xatarlardan ahli sunna val jamoa ummatni ogohlantiradi. Imomlarni alohida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sanadilar. Ularga nisbatan jamoadan ajrab chiqmaslikni, jamoa bo'lib imomlarga ergashishlikni buyurdilar. Bu umumiy ma'noda shunga dalolat qiladi. Bu joyda yana ko'p narsalarni aytyapti. O'zini olimman, ahli ilmman, ko'rganimda hali xijolat qilib qoladi, deyapti. Nimasidan xijolat qilarkin men? Taxminim bo'yicha ko'rishmaydi bu biz bilan. Kim ara nuqta qo'yayotgan Begzod Haydarov? Nimaga nuqta qo'yib tashlayapti? Bloklab qo'yaymi? Akmalxon Yusuf, nimaga nuqta qo'yyapsizlar? Mana bu joyda ham nima deyapti? Begzod Haydarni bloklab qo'yaymi sizni? Nimaga u nuqta qo'yyapti bular? Bloklab qo'yaymi yo bu nima uchun nuqta qo'yishyaptilar? Nuqta qo'yayotganini men tushunmadim. Akmalxon Yusuf, nimaga nuqta qo'yyapsiz? Oyat va hadislarda oydek ko'rinib, ravshan ko'rinib turgan hukmni aytganda yuzingni ochmasang qabul qilmayman, xoinsan deyish ahmoqlik deb o'ylayman, deyapti. Ahmoqlik deb o'ylasa bu odam. Demak, butun boshli ahli sunna val jamoani ahmoq deb o'ylayapti bu odam.
yuqorida u haqni aytmagan, oyatda ravshan ko'rinib turgan narsani degan gapni ustiga soya tashab ketyapti. Ravshan ko'rinmayapti-yu. Rahmatulloh domla ro'molni farz dedi-yu, hijobni farz dedi-yu. Bolalarni maktabga bormasin deganda, jumaga bormasin deganda u farzdan qaytarmayapti-yu. Ya'ni balog'atga yetmaganlarini nazarda tutish mumkin-ku. Balog'atga yetganlarni nazarda tutgan taqdirda ham uni uzrlik deyish mumkin-ku. Uzrlik odam bu maktabdagi odamlar. Chunki ruxsat berishmayapti. Musulmon imomdan bir kishi so'rab kelsa, bora shunga o'xshagan, mana shunga o'xshagan nosamimiylikni Shayx Buti rahimahullohga ham qilishgan. Bu zolim Asadni askarlari musulmonlarni Asadning rasmiga sajda qildirishgan. Sajda qildirishgan. Shunda fatvo so'rashgan. Ya shayx, mana shunaqa Asadni askarlari sajda qildirishyapti rasmga. Nima fatvo, nima deysiz bunga? Deganda Buti aytganlarki, sajda qildirmasa o'ldiradi. Sizlar qalbingizlarda Allohga nisbatan sajdani niyat qilib qilaveringlar deganlar. O'sha askarlarni qutqarish uchun, o'sha mazlum xalqni o'limdan asrab qolish uchun Buti rahimahulloh uzr topib, qalbingizlarda Allohni niyat qilinglar, sajda qilaveringlar deganlar. Keyin nima deb gap tarqaldi? Mana Buti rasmga sajda qilishga ruxsat berdi deb chaynashdi. Abdulhamid Fotih, suriyalik Abdulhamid Fotihlar. U Buti nima rahimahulloh nima deganlari aniq edi. Ular shunaqa deyishdi. Bu rahmatulloh domla maktabda ruxsat bermayapti. Ataylab qasddan juma paytiga maktabda dars qo'yishyapti. Nima qilsin bolalar? Maktabdan ketaman, chiqaman desa foydadan ko'ra zararga uchraydi. Xo'p, jumani o'rniga peshin o'qish mumkinmi? Mumkin. Nimaga yaxshi gumon topmaymiz bunaqa? Nima uchun? Yaxshi gumon nimaga izlamaymiz? Keyin bizni imomlarimiz davlatni qonun chiqaruvchi strukturasiga aloqasi bor odamlar emas. Menga bitta savol beruvdi. Nimaga armiyada namoz o'qitmaydi deb. Men armiyani boshqaradigan odam emasman-ku, savolni berayotganingizni qarang. Mantiqsizlikmi, mantiqsizlik. Mendan namoz o'qisa bo'ladimi, bo'lmaydimi deb so'rang. Namoz o'qisa bo'ladimi, bo'lmaydi deb so'rang. Men aytaman, namoz o'qish kerak deyman. Har qanday vaziyatda. Demak, biz to'g'ri xulosalarni, to'g'ri yechimlarni doimiy ravishda o'rganib borishimiz kerak. Noto'g'ri talqinlar har doim bo'ladi. Mana bu Abdulhamid Fotih hozirgi kundagi noto'g'ri talqinning eng boshsiz chavandozlaridan biri. Kalla yo'q, bosh yo'q. U chiqib olib, noto'g'ri profil ochib olib, menga do'stlik tashlayveringlar. Sizlarni hech kim topa olmaydi. Mundog'ida, mundog'ida deb harakat qilyapti odam ko'paytirishga atrofiga. Lekin e'tibor qarasangiz, atrofida buning ahli ilmlar yo'q. Asosan bu o'zbek segmentidagi musulmonlarni haqorat qiladigan, ularga tuhmat bo'xton qiladigan troll profillar atrofida aylanib yuribdi. Birorta ahli ilm buning gapiga qoyil, rahmat zo'r deyotgani yo'q. O'zicha bu meni suhbatlarimdan kesib olib, kesib olib ommani oldida publikaga o'ynayapti. Ya'ni aytayaptiki, men deyapti, bunga raddiya yozyapman deyapti. Qani raddiya? Noto'g'ri-ku. Qalbida zayg'i bor odamlarning misol keltirgan paytimda imomlarga g'ayrati bor, imomlarga nisbatan g'arazi bor odamlarni misol keltirib ketdim. Fi qulubihim zayghun. Qalblarida zayg'i bor odamlar, fitnaga moyil, fitna ibtigo qiladigan odamlar. Ularni aytib ketdim. Oyatga Abdulhamid Fotihni qo'shganim yo'q. Odamlarni aldayapti, atrofidagilarni
qo'pol qilib aytganda xarib qilyapti. Birodarim, ko'zingizni oching. Bular yo'qolib qoladigan, qochib ketadigan odamlar. O'zi qochib yuribdi hozir, yuzini bekitib olib qilyapti bu ishlarni. Yana men deyapti, biz, men erkakman, biz martmiz deyapti. Kimsiz siz? Kimsiz? Abdulhamid Fotih kimsiz? Shaxsan menga kimligingizni bir tiyinlik ahamiyati yo'q. Fitnachi odamsiz, fasodchi odamsiz, sizni o'zingizga o'xshagan faoliyatlaringiz, sizni o'zingizni maqsadingiz, maslagingiz amalga oshmay qolganligi uchun faqat musulmonlarni chaynaysiz. Yana omma oldida chaynayapsiz. Menga dalil keltiring. Haqni gapirish kerak degan imomlarga nisbatan imomlarni xato kamchiliklarini ommani oldida muhokama qilishlikka ahli sunna va jamoaning matnlaridan dalil keltiring. Keyingi 4-chi maqolangizda kutib qolamiz. Qayerda bor imomlarni aybini ochish? Ayb deb bilganingizda ham o'ziga borib aytishingiz kerak. Ayta olmayapsiz. Bundan ma'lumki, sizda unaqangi jasorat yo'q. Unaqangi martlikdan orqada qolgansiz, bu aniq. Bu aniq. Lekin aybligi aniq emas o'zi. Yuqorida aytganimizdek, u aytgan gapini qaytadan o'zi yana tasdiqlayapti. La yunsabu ila sakitin il qaul, sukut qiluvchiga qaul nisbat berilmaydi. Har bir odam o'zini aytgan gapini ma'nosiga o'zidan so'ralganda javobgar bo'ladi. Bir odam bir jinoyatni qildi. O'sha jinoyatni e'tirof qilmaguncha u jinoyatchini jinoyatchi emas, gumondor deyiladi. Hamma tizimda shu gap. Jinoyat isbotlanmaguncha gumondor bo'ladi. Ahli sunna va jamoaning aqidasiga ko'ra takfir qoidalarida bor. Bir odamning og'zidan kufr kalima chiqib kelsa, chaqirib sen shunaqa kufr kalima gapirding. Bu kufr bu. Buni jazosi og'ir bo'ladi. Shuni sen aqida bilan, e'tiqod bilan gapirdingmi yo buni ta'vili bormi deydi. Desa buni ta'vili bor, yoki men bilmabman buni desa, tavba qil, tavba qildim, bo'ldi, qo'yib yuboriladi. Qaytib bu gapni tavba qilgan odamga eslatilmaydi. Eslatilmaydi ularga. Lavazimul qaul laysa bilazim. Bir insonning aytgan gapidan kelib chiqqan ma'nolarga aytgan odamning o'zi tasdiqlamaguncha u gapni lozim deyilmaydi, ya'ni javobgar bo'lmaydi u shaxs. Lavazimul qaul bilan hammani dunyoda oyog'ini osmondan qilib yuborish mumkin. Bu shariat buni to'xtatgan. Salaf ulamolarining qoidasi bu. Tarix kitoblarimizda hammasida Ibn Taymiya rahimahullohni mujassima, hashaviyya degan ulamolarni matnlarini sharhlagan ulamolar aytadiki, bular hammasi lavozimul qavul deydi. Asli o'zini chaqirib olib kelib gaplashsangiz, u bu gapni gapirmaydi deydi. Avvalam aytdim, Imom Buxoriy mihrobdan turib, Qur'on kalomulloh maxluqmi, g'oyri maxluqmi degan savolga javob berganlar. Dimashqda. Javob berganda aytganlarki, Al-Qur'onu Karim, Al-Qur'on fil masahifi maktubun va ala al-sunnati maqru'un. Bu bizni fiqhul akbar matnida kelgan. Tillarda qiroat qilinayotgani, mushaflarda yozilgani, harflar, talaffuzlar maxluq. Ahli sunnaning aqidasi tushunchasi bu. Qur'oni Karim g'oyri maxluq. Qur'onning o'zi g'oyri maxluq, maxluq emas. Degan gapni gapirganlaridan keyin lavozimul qavul qilib, mana Imom Buxoriy Qur'onni maxluq dedi, bu xavorijlardan ekan deb Imom Zuhli barcha muhaddis shogirdlariga Buxoriydan yuz o'girishlikni buyurgan. Quvib haydab solishgan, shu Shomdan zo'rg'a chiqib ketganlar Buxoriy. Imom Buxoriyni Samarqandga kelib, Buxoroda
Samarqandga joylashib, Samarqanddan fitnalar bo'lib chiqib ketishliklariga sabab bo'lgan hodisaga ham o'sha hodisa sabab. Sizlarga ketgan Buxoriy bor-u, ha, o'sha Buxoriy Qur'onni mahluq dedi bizda degan gapni tarqatishgan Abdulhamid Fotihlar. O'sha davrni Fotihlari. Qo'shtirno ichidagi. Mana Abdulhamid Fotih, sizni kimga o'xshatyapman? Yo, men ularga o'xshamaganman desangiz qani, yana maqolangizni ko'ramiz. Qanchalik safsatavozligingiz. Lavozimul qaul laysa bilazim. Rahmatulloh domla televizorda chiqib turib falon gapni gapirdi. Bu gapdan lavozim chiqib chiqadigan ma'nolar mana bu. Demak, bu dindan chiqdi deyatganlar bekorlarni 5000 tasini yibdi. Bu gapni gapirdi. Bundan maraqa ma'no ham bormi? Borib so'rash kerak Rahmatulloh domladan. Rahmatulloh domla mana shunaqa gap gapirdi. Shu gap, shu gapmi? Mana shunaqa ma'nosi bormi deyish kerak. Yo'q desa, ha, men noto'g'ri tushunibman deyish kerak. Mana shu gapdan o'zi ma'no chiqarib olib, qizlarimiz ro'mol o'ramasa bo'laveradi deyatganlar o'zlari javobgarlar. Lavozimdan o'zlariga lozim chiqarishyapti. Qanaqa bo'ladi? Bo'lmaydi. Biroz ilmiy qoidalarni zamonamizdagi hodisalarga tushirishga harakat qildik. Uzoq qilsak, ko'paytirsak balki bo'lmas. Savol javoblarga o'tamiz. Erkin mavzu, eksklyuziv suhbat. Qiyos qilaman deb boshqa qilib o'tib ketyapti deyapti Abdulhamid Fotih. Yo'q, qiyosda aynan turibman. Isbotlab beraman qaysini nimaga qiyos qilganimni. Qiyosni 4 ta ruknidan qaysi illatga tushirib berishimni isbotlab beraman Abdulhamid Fotih. Siz uchun qildik bugungi suhbatni. Kirasiz deb kutdik. Va kirolmasligingizni taxmin qilgan edik. Taxminimiz to'g'ri chiqdi. Suhbat mana endi sizni tarafkashlaringiz, ba'zi odamlar bilan inshaalloh hozir savol-javoblarda suhbatlashamiz inshaalloh taolo. Meni internetim pasayib qoldi demakdir. E'tibor bersanglar, haqorat qilib yozadigan, kazzob deydigan, saroy mullasi deydigan profillarning aksari 99% troll. Xoyillik shundan. Nifoq alomati ham shundan. Ko'rmayapti bizni, hech kim bilmayapti deb o'ylayapti. Alloh taolo ko'rib turibdi sizni. Yozgan sari o'zingizni sahifangizga yozyapsiz. Qiyomat kuni ushlarni o'qiysiz yozganlaringizni. Kazzob deganingizni har bittasini olib kelib kazzobmidi so'raydi. Xoin deyapsiz, saroy mullasi deyapsiz. Bularni hammasini qiyomatda javobgarligini bo'yningizga olyapsiz. Buni ko'paytirish o'zingizni qo'lingizda, kamaytirish o'zingizni qo'lingizda. Bunaqa narsalarda ehtiyotingizni qiling. Xo'p. Savol-javoblar. Abu Umar ibn Hikmatulloh degan birodarimiz aytibdilar, 3 marta jumani o'qimagan insonni nomai amoliga nima deyapti? O'tib ketib qoldi. Nomai amoliga nima deb yoziladi? Deyapti, 3 marta jumani qasddan o'zi o'qimasa, imkoniyati bo'lib turib, sharoiti bo'lib turib o'qimaganga tegishli u.
birodarlar, matnlarni noto'g'ri talqin qilib, uni ushlab olib turib, shaxsiy adovat bilan bulg'amang o'zingizni. Nuqta qo'ymanglar, Akmalxon Yusuf kerak emas, o'qiyveramiz. Qo'ymanglar nuqta. U o'zi o'qiya olmayapman anaqalarni. Kommentariyalar nuqta qo'ysanglar, o ko'tarilib ketyapti. Xo'p. Jumaga 3 marta bormaganni uzursiz, imkoniyati bo'lib turib, jumaga bormasa o'sha aytayotgan tahdidlar bor. Lekin uzrli odamlarni 3 marta emas, 10 marta jumaga bormasa ham uzrli hisoblanaveradi. Shuning uchun matnlarni noto'g'ri tushunib olib, sizga yoqmayotgan narsalarni o'zingizcha talqin qilib, shaxsiy adovatga o'tmang. Javobgarligingizni oshirmang. Aytmagan narsangizga qiyomatda so'ralmaysiz. Har bitta haqoratingiz lekin alohida so'raladi. Allohdan qo'rqsangiz, o'sha haqoratlaringizga e'tibor qaratib qo'ying. Abdul Ibroniy degan profildagi birodarimiz. Domla, Islom universitet ayollarni boshsiz kerishiga nima deysiz? Axir o'ranish farz emasmi? O'zini yashirish kerak emasmi? Nimaga emasmi deyapsiz? Shubhalanyapsizmi? Emasmi deb shubha qilmang. O'ranish farz. Nafaqat Islom universiteti, boshqa universitetlarni ham musulmon qizlari o'ranishi farz. O'ranmasa yoki o'tga kimdir o'ratmasayotgan bo'lsa, u imomlarning aybimi shu? Abdul Ibroniy, o'ylab gapiryapsizmi? Nima deyotganingizni tushunyapsizmi? Faqat Islom universitetigagina ro'mol o'rab borish kerakmi? Balog'at kiyitdi, o'rash kerak. O'rash kerak. Ha, bunda imomlarni aybdor qilayotganlar noto'g'ri gapirishyapti. Imomlarni nima aybi bor? Imomlar o'rash farz deydi. Xullas, bu joyda juda boshqa telefondan kirib ko'ramiz. Bo'lmasa bu o'qiy olmayapmiz. Birodarlar, bemalol birodarlarimizga bu suhbatni uyushtiryapmiz. Zarurati bor kishilarni ko'p vaqtini olmaymiz. Xo'p, hozir bu telefondan kirib ko'raychi. Keyin yaqinda bir narsani ham bilib qoldim. Wi-Fi o'rnatgan birodarlar, shunaqa programmalar bormish, eshigingizdagi kelib olishib, Wi-Fi'ingizni kodini topib olishib, Wi-Fi'ingizni uxlatishar ekan. O'shanaqa narsalarda Wi-Fi'ni zashitasi bor ekan, zashita qilib qo'yish kerak ekan. Men shunaqa qilib qo'yganman, hozir o'shaning qiyin bo'lyapti topilishi.
Abu Ali Abdullayev degan birodarimiz, troll deganingizda ham farishtalar yozyapti debdilar. Troll deganimga nafaqat farishtalar, hamma joyda javob bera olaman. Nomi bo'lmasa, kimligi ta'yin bo'lmasa, kirib olib provokatsiya qilsa troll bo'ladi. Buni nima noto'g'riligi? Troll ekanligingizdan xijolat qilyapsizmi? Xo'p, Azizbek Amanov degan birodarimiz. Domla Hindistoni Ibn Taymiyani Vahobiylar o'tib ketib qolyapti. Xo'p. Nodirbek Andijoniy, domla to'xtatavering, fahsh so'zga o'tib ketishdi u yerda. Yozyaptilar. Nodirbek Andijoniy, siz bari chiqib ketavering, fahshga ko'zingiz tushayotgan bo'lsa. Biz u fahshlarga javob bermaymiz. Asadulloh Turkiy degan profil, bu troll profillardan havorijligi aniq, alami ichida qolib ketgan odamlar, ilmiy bahsdan qo'rqadigan, madaniyatdan mosuvo, Xudoy taolodan qo'rquvi qalbida o'rnashmagan, menimcha fosiq odamlar, haromdan tap tortmaydigan, birovga musulmonlarga aziyat yetkazadigan, ularni haqorat qiladigan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonni so'kish, fisq, uni o'ldirish kufr deganlar, o'sha ma'noda bular hadis sharifning ayni matniga tushadigan fosiqlar. Sabbul mu'min fisqun deganlar. Musulmonni so'kish fisq, fosiqlik. Bu fosiq odamlar Abdulloh Turkiyni o'sha bu ham islohotchilardan qo'shtirnoq ichidagi. Xavorij bo'lmasa, siz nimaga haqorat qilyapsiz kelib olib Abdulloh Turkiy? Mana yuzma-yuz o'tirib biz gaplashyapmiz. Sizni yuzingizni oching demayapman. Chunki ocha olmaysiz. Kampir basharasiz siz. Yalmong'iz kampirsiz. Yuzingizni ko'rib qolsa, o'lmaslikka shay sizni qidirib yuribdi. Qo'rqasiz. Ha, uni biz ta'na qilmayapmiz u. O'tiring indamasdan bir burchakda. Shupurigingizga minib olib. Nima qilasiz bu yerda? Haqorat qilib musulmonlar. Kimligingizni ko'rsatyapsiz? Hadis sharifda dalil kelib turibdi sizni fosiqligingizga. Bemalol o'sha fosiqligingizga qarab muomalangizni qilavering. Akmal Qasimov, domla siz tuzalmaysiz, o'lguncha haqni yashirasiz. Deyaptilar, mana shu qaysi haqni gapiraylik, qaysi haqni gapirib beraylik. Haq kalimalar to'g'risida nimani gapirib beraylik? Sizga savol, Akmal Qasimov. Qaysi haqni gapiraylik, qaysini bekityapmiz? So'rang. So'rang, birodar. Asadulloh Turkiy, mana sal madaniyatga keldingiz. Tamam, savollarimga javob berasizmi? Bittami bitta domla unda debdilar. Bittami bitta emas, 10 ta 10 ta ham beraman, beravering. Bilgan savollaringizni hammasiga javob beraman. Bering savollaringizni, bering. Ta'nachi, la'natchi, haqoratchi bo'lmaydi musulmon odam. O'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni g'azotdan tushgan taqsimlarni, mollarni taqsim qilayotganlarida taqsim noto'g'ri bo'ldi. Adiliya Muhammad degan edi. Xavorijlikni, xavorijilarni eng dastlabki namoyandasi edi shu.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uşanı havariçlerini iti dediler. Devamında şunlardan şunaki itler çıkardı dediler. Uşunaki ton bu meslek gerek. Özizden öziz adalet kımı yaptı, hakkını yapırmı yaptı, devara bir meslek iz gerek. Şimdi bunu okşayan gaplarını yapırsak bu Abdülhamid Fatih degen troll profiller özlerce masumlu masum maske kıyas kırı yaptı diyebdi. Ben peygamberliğin dava kımı yapmam. Bu joyda usulda illat degan narsa bor, qiyosni illati. Nimani misol keltirilyapti? Bunga e'tibor qaratish kerak. Nimani misol keltirilyapti? Haqmi, adilmi, adilmasmi, hali taftish qilmay. Aniqlamasdan turib, to'g'ridan to'g'ri kelib o'zini haqiqatparvar ko'rsatib, sen adolat qilmayapsan, haqni gapirmayapsan deyatgan odamlarni misolini misol qilmayapti. Ben peygamberman sen peygamberge karşı çıkıyapsan demeyapti mi öttü hiç kim? Buna kadar dese adam kafir bola dinden çıkadı. Notoru tamamen, notoru talqinge buna kadar burmaslik gerek. Yani bir narsani aytay, ben şahsi hayatımdaki bo'layotgan işlerden özünü yakın alıp, menge yüzümge çıraylı korunup, beni bloklab koyupsiz, blogdan açıp taşayın deyapken ko'rinishidan yaqin ko'ringan odamlar orqamdan nimadir ish qilib yurganligini 100% ko'rib turibman, bilib turibman. Undan tashqari ayol profilida eri bor ayollar sevgi maktubi yozmanglar menga. Sevgi maktubi sevib qoldim, yaxshi ko'rib qoldim, ko'nglim qalbim siz tomonga moyil bo'lib qoldi deb yozmanglar eri bor xotinlar, iltimos. Xudodan qo'rqinglar, eringlarga xiyonat qilmanglar. Yaman ko'payib ketdi shunaqa xat. Va shular to'g'ri javobni eshita olmaganligi uchun ularni xatda ham boshqa joyda ham biroz tanbeh qilib tanbehlaganim uchun o'sha meni ko'zimga tirjayib ko'rinib olib, undog'ida mundog'ida deb blokdan ochib qo'ying, birodar, birodarim deb yurgan xotinchalish yigitlar bilan sırlaşıp yürüp diken. Dünyadaki hiçbir sır insan ömürçerek yaşamaydı. Dünyadaki hiçbir sır insan ömürçerek yaşamaydı. Bu da adam korkuş gerek. Eri bor hatırlar, eriyle razı kılıyorlar. Borup. Orada kergen de ayıp köte, ekskluziv erkin temadaki mavzu. Uşa öldüm küydüm kılıp yozayotgan qizlar, xotinlar eri bor ayniqsa, xavfli bu, noto'g'ri narsa, u eringizga xiyonat qilyapsiz. O'ldim, kuydim, sevdim qilayotganlar. Shu gapni gapirishga majbur bo'ldim, chunki ko'p bunaqa xat ko'p. Men nomlarini aytmayapman, ommani oldida bu narsani bu Abdulhamid Fotihlarga o'xshab sharbanda qilmayapman. Ben muammoni oldini olyapman. Birodarlarim, o'zingizga ehtiyot bo'ling. Ayollar, o'zingizlarga ehtiyot bo'linglar. Bunaqa narsalarda xudodan qo'rqinglar. Fiqhi, shar'iy masalalar bo'lsa mayli. Yozinglar, javobini oladi mendan. Menga kelayotgan xatlar hozir kecha ko'rdim, 200 dan oshiq xat hali o'qiy olmayapman. Ko'payib ketgan. Telegram botumda ancha muncha xatlar bor. Bularni ham qo'ldan kelgancha javobini berishga harakat qilyapman. Shu narsalarni ogohlantirib qo'yay. Xo'p, Abdulloh Turkiy, siz ham haqorat qilyapsiz-ku, yoki gapirgan gaplaringiz o'zingizga tushmaydimi debdilar. Tushadi. Gapirgan gaplarim menga ham tushadi. Haqorat qilayotgan odamim kim? Haqorat qilayotgan odamim Abdulhamid Fotih. Şarlatan, ıskırt, iflas, troll. Bana hakaret kılıyım ben. Lekin kim o? Şahsiyetimi teyit ediyoruz. Üyel miydi yani? Kanaka şahsiyet o. Kanaka şahsiyet. Şahsiyet. Abdulhamid Fatih şahsiyet mi? Kanı şahsiyet. Yok o. İslam ümmetinin maydonida yo'q odam, majhul odam, noma'lum bayroq.
kim ergatsa, o'shaning orqasida o'lsa, jahiliyat o'ligida o'ladi. Hadis sharifda bor bu gap. Noma'lum odamlar. Oy birodarim, noma'lum. Islom qoidasi bu. Shariatdan, dindan gapirishlikda noma'lumlik taqiqlangan. Noma'lum o'zini yuzini berkitib olib jihad qilsa, o'zini yuzini berkitib olib turib yaxshi ishlarni qilsa, gap bo'lish mumkin emas. Unga gap bo'lish mumkin emas. Yuzini berkitishlikni, o'zini amniyatini, xavfsizligini chorasini ko'rsin, gap bo'lish mumkin emas. Men buni tarafdoriman. Alloh subhanahu va taolo har bir musulmonni o'zi himoya qilsin. Bu mavzularda, bu vaziyatlarda Alloh subhanahu va taolo musulmonlarga najot bersin. Hech qachon biz o'zimizni landavur qilib ko'rsatmasligimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda xudu hizrakum degan. U choraylarni olinglar, ehtiyotinglarni qilinglar degan. Hazir bo'lishimiz kerak biz. Hozir bo'lishimiz kerak. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin yuzni berkitib olib turib falon imom kofir bo'ldi, fiston imom farzni inkor qildi, falon imom undoqdi, orqasidan namoz o'qib bo'lmaydi degan gaplarni gapirayotganlarni yuzini berkitishligi mutlaq noto'g'ri qiyos. Mana Abdulhamid Fotih, siz noto'g'ri qiyos qilyapsiz. Sizning fikringizcha Qur'onda oyatda aniq bo'lib turgan narsalarni gapirish uchun yuz ochiq bo'lish shart emas. Sizning fikringizcha u. Ahli sunnaning fikri bunday emas. Yo'q, ahli sunnaning gapi unday emas. Imom Buxoriyning Tarixul Kabirini o'qing. Nechta majhul odamlarni tanqid qilgan. Hadislar olinmaydi. Imom Zahabiyni o'qing. Rijol ilmini o'qing. Rijol ilmida turibdi. Islomdan, dindan rivoyat qilayotgan odamlar ma'lum bo'lishi kerak. Noma'lum bo'lsa, o'sha noma'lumni ma'lum qiladigan shohid kerak, shohidlar kerak. Hadis ilmidan dars berishim kerakmi sizga Abdulhamid Fotih? Hizbut Tahrir jamoasining a'zolari hadis ilmidan mosuvo odamlar, uni bilamiz. O'shanga taxmin qilyapman, sizda ham hizb bo'lsangiz kerak edi. Hizbut Tahrir jamoasining maslagi shu. Nima qiladi? Muammolarni gapiradi, bo'rttirib ko'rsatadi, bularga 100% peshvolar aybdor deb ko'rsatadi. 100% aybdor imomlar deb ko'rsatadi. Bu kecha yozgan, bugungi yozgan maqolasida ham shunaqa debdi. Imomlar aybdor emasmi ummatning orqada qolib ketganiga? Ha, Dahriy ham shunaqa deyapti. Bu musulmonman degan mamlakatlar orqada, chunki ularning imomlari soqqakash deyapti. Kechagi gey ham shunaqa deydi. Geydan ham gaplashsang aytadi, gap uzr Abdulhamid Fotih, mendan yoshingiz katta, sansiravoribman. O'sha gey ham aytadi, imomlar hammasi saroy mullalari, chala mullalar deydi. Nimaga imom uning ishini haromligini gapiradi? Dilnur Duhoba Ishton otarchi imomlarni juda yomon ko'radi. Nimaga? Uni Duhoba Ishtonini fosh qilish imomlarning ishi. As Hizbut Tahrir ham shunaqa deydi. Imomlarni yomonlaydi. Imomlardaymish ayb. Yo'q, imomlarda emas. Ya'ni 100% imomlarda emas ayb. Ummat o'zi dinini o'rganishga, unga amal qilishlikka kech qoldi. Tashab qo'ydik dinimizni biz. Shu sabab ko'p narsalarda orqada qoldik. Orqada qolganligimizni siyosiy jihatlari ham bor. Biz musulmon ummati o'laroq 100 yillab, 200 yillab mustamlaka sharoitida yashadik. Bizni O'rta Osiyodagi musulmonlarni 70 yil dahriylar tepamizda ezib yashatdi. O'sha dahriylarning qamchisidan qon tomib turgan davrlarda ham bu ummatning farzandlari nikohsiz tug'ilmadi. Qahramonlar, imomlar, peshvolar o'sha insonlarni nikohini, janozasini, ihsonini, Qur'onini, hadisini himoya qilib ushlab olib berdi. O'sha kofir bilan, o'sha dahriy bilan bo'layotgan sistemani ichida turib bo'lsa ham, biroz o'zidan ta'viz berib bo'lsa ham dinini himoya qildi. Shunchalik behayomisiz Abdulhamid.
imomlarni bo'yniga yuklayapsiz ummatni orqada qolganligini. Shunchalik noshukur, shunchalik nonko'rmisiz? Bu imomlar qilgan xizmatni taqdirlashlik bizning qo'limizda emas. Ulamolarimizning yozgan siyohlarini shahid qoniga tenglashtirdi ulamolarimiz. Ibn Qayyim Jauziy Zodil Ma'odda aytadi, jihodni qalam jihodi, da'vat jihodi, ilm jihodi har qanaqa boshqa jihoddan ustun turadi degan. Nimaga deganga aytganki, qalam jihodida raddiya yozasiz, bahs qilasiz, bizni bahschi, bahs qilaveradigan odam deb kamsitayapsiz-ku, butun boshli ummatning ichida shu bahs qiladigan musulmon ummatining jamoasi asosan o'sha botil toifalarga raddiya beradi. Bundan nima kelib chiqadi? Hamma botil toifa dushman bo'lib qoladi. Sizning dushmanlaringiz asosan botil toifalar bo'ladi. O'shaning uchun qiyin bu deganlar. Sizga suiqasd qilishadi, sizni haqorat qilishadi, sizga tuhmat, bo'xton gaplaringizni loylatib har xil ishni qilishadi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, qotil deydilar, qotil. Bitta musulmon odamni o'ldirsa, butun boshli shahar o'shanga maslahat bergan, ko'mak bergan, sherik bo'lgan bo'lsa, butun shaharni o'sha bitta odamni qoni uchun o'ldiraman deganlar, ya'ni qasos ma'nosida. Bundan nima kelib chiqadi? Bir musulmon insonni o'limiga fatvo bergan odam uni o'ldirgan bilan bir xil jinoyatchi bo'ladi. Jinoyatda bir xil bo'ladi. Tohir yo'ldosh musulmon edi, havorij edi, Alloh rahmat qilsin o'tib ketdi. Lekin shu aytardi. Shuni bitta roligini tarqatishdi. Rahmatulloh qori, Anvar qorilar ularni o'ldirish kerak degan ma'noda gap da'vat qilyapti o'zining atrofidagilarga. Anvar qorini o'ldirish kerak deyapti. Nima asosda, birodarim, nima asosda o'ldirasiz uni? Nimaga o'ldirasiz? Imom la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb turibdi. 5000 ga yaqin islom ulamolarini, qorilarini chiqarib, shogird chiqaryapti. Xatolari, nuqsonlari o'zi bilan. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin din shariatga xizmat qilyapti. Nimaga o'ldirish kerak uni? Amerikada Mir Rahmat Anvar qorini rasmlarini qo'yib, tulki imom deyapti. Bir xil o'sha Anvar Qorakaga suiqasd uyushtirilganda o'ldirishlik uchun harakat qilgan odam bilan o'sha Tohir yo'ldosh borib da'vat qilib o'ldirish kerak degan fatvo bergan va u kishini yomonlab haqorat qilib obro'sini tushirganlarning hammasini nasibasi bor shu jinoyatni ustida. Shariat bu birodarim. Shariatni ikki tomoni kesadi. Faqat bir tomonni kesaveramaydi. Faqat sizlar kesasizlar u biz indamay turavermaymiz. Shariat sizlarga ham nozil bo'lgan, sizlar ham javob berishingiz kerak. Mana keldi Hizbut Tahrir jamoasini biroz kallasi iograflar bilan to'lib qolgan. Yozayotgan gapidan ma'lum, maktabda o'qimagan bu Hasan Qodirov degan. Minglagan musulmonlarni zolimga sotgan imom qanaqangi imom deyapti. Kim u? Siz minglagan imomlarni zolimga sotganligi daliliz bormi? Hizbut Tahrir jamoasi hech qachon insonni o'ldirishga kuch ishlatishga chaqirmagan. Hizbut Tahrir jamoasining aqidasini ham o'qimagansiz. Hasan Qodirov gap eshitib, gap eshitib terizam eshagini terisi bo'lib ketdi to'g'risida. Bitam qattiq ekan lekin. Har safar qovun tushiraverasiz, qovun tushiraverasiz, yana qaytib kelib yana bir xil qaytaraverasiz. Hizbut Tahrir, Hizbut Tahrir deyaverasiz. Birodarim, Hizbut Tahrirni bu ummat uchun yarim chiziq foyda yetkazgan joyi bormi?
Biz sizga savol. Hasan Qodirov, sizni eshitamiz. Hizb-ut Tahrirni ummat uchun, musulmonlar uchun yarim kunlik foydasi bormi? Hasan Qodirov nima qildingiz siz? Musulmonlar uchun Hizb-ut Tahrir jamoasiz nima ish qilib berdi? Bolalarni, yoshlarni kallasini aynitib, ko'pchalarini zolimning qo'liga tushishligi sizlar sabab bo'ldinglar. Aqidasini buzib. Asadulloh Turkiy. Xavorij qilib yubordingizki meni ham debdilar. Yuqorida unga aytdim. Xavorijlarning gapini qilyapsiz-da birodarim, sizni kimligingizni tanimaymiz biz. Yuzingiz yo'q, kim deb o'ylashimiz mumkin. Masalan, sizga aytsangizki, men hozir homiladorman desiz, ha, ayol kishi ekan bu deyman. Ayol kishi homilador bo'ladi chunki. Siz haqorat qilsangiz aytaman-da, bu xavorij ekan deyman. O'zidan so'kaveradi, fosiq odam deyman-da. Birodarim, savol bermoqchingiz, savolingizni bergisiz. Domla Hindistoniy Ibn Taymiyani vahobiylarni peshvosi degan. Degani haq gapmi deb savol berdim debdilar Azizbek Amanov. Domla Hindistoniy rahimahullohni o'z davrlarida o'sha salafiylik, o'sha paytda vahobiylik, Muhammad ibn Abdul Vahobning da'vati bilan qurilgan davlatning asoschilari, g'oyachilariga qarshi ilmiy asosda raddiyalari mashhur. Shogirdlar yetishtirganlar, da'vatlarida bu gaplarni gapirganlar, ilmiy asosda raddiyalar berganlar. Ibn Taymiya rahimahulloh haqlarida uni ahli ilmdan ekanligini e'tirof qilganlari va ilm sohasida ko'p xizmatlar qilganligini aytish bilan birga uni hashaviylardan, uni Ibn Taymiyani mujassimalikka moyil bo'lganligi to'g'risidagi gaplarni gapirganlari bor. Xuddi bu gapni Imom Suyutiyning kitoblarida bor, o'sha Imom Suyutiyning gaplaridan, yana Hindiston ulamolarining ba'zi jamoalarining gaplaridan olib gapirganlar. Bu gap bor. Chunki Muhammad ibn Abdul Vahob asosiy g'oyani, ideologiyani o'ziga lider sifatida Ibn Taymiyadan olgan. Vaholanki Ibn Taymiyani tutgan maslagi, tutgan o'rni Muhammad ibn Abdul Vahobning tutgan maslagi o'rniga to'g'ri kelmaydi. Aksar ulamolar o'sha davrlarida ham hozir ham e'tirof qilib aytishadi. Muhammad ibn Abdul Vahob rahimahulloh xavorij toifalarining asoschilaridan bo'lgan. Muhammad ibn Abdul Vahobni o'sha Navoqidul Islom degan Usuli Salasa degan asarlari bor. Bularni barchasida o'sha Maturidiylik aqidalariga zid gaplar targ'ib qilingan. Lekin Ibn Taymiyaning ummatga qilgan xizmatlari e'tirof qilinishi bilan birga ummat ichidan musulmonlarga zarar bergan toifalar Ibn Taymiyaning lavozimul qovullaridan foydalanganligi sababli ko'pincha noto'g'ri u kishiga nisbatan turli xil ta'nalar yetib qolishligi bor gap. Bu gap bu haqda men ko'p gapirganman. Azizbek Amanov, meni pozitsiyamni menimcha bilasiz. Bu Nodirbek sizni gapingizni qo'llayotgan yoki bu Ibn Taymiyaning ba'zi gaplarini rahimahullohning o'zlaricha talqin qilib tanqid qilayotganlarning aytayotgan gaplari ilmiy asosga juda suyanmaydi. Men Domla Hindistoniy rahimahulloh haqlarida hech narsa demayman. Alloh rahmat qilsin, men hali aytganim eng og'ir davrlarda dahriylar islom ummatini boshiga urib turgan paytida dinga xizmat qilgan insonlar. Ular o'sha davrdagi dinni bizga yetib kelishligida jonu badanu mollari yu qonlarini fido qilib ko'prik bo'lib bergan odamlar. Ularni hech qachon ayblamaymiz biz. Alloh rahmat qilsin ularni deymiz. Lekin fikr doirasida Ibn Taymiya haqidagi gaplari, ba'zi fikrlari u zotning o'zlarini fikrlari deb e'tibor qilamiz. Siyosiy ma'no o'sha salafiylik aqidasida Maturidiylik aqidasini
oyoq osti qilgan ba'zi toifalarga ular xizmat qilganligi uchun Ibn Taymiyaga ta'na yetkazishgan. Ibn Taymiyani o'zini Shayx Buti rahmohulloh alohida aytganlar, o'qib chiqdim kitoblarini, deyarli hammasini o'qidim deganlar. Ibn Taymiyaga bo'layotgan ta'nalarning birortasi kitoblarda yo'q deganlar. Yo qo'shilgan gaplar yoki lavozimil qovuldan kelib chiqqan gaplar deganlar. Yana Shayx Alaviy rahimahullohni Al-Mafahim degan kitoblari bor ekan. O'shanda har bitta Ibn Taymiyaga aytilgan ta'nalarga Alaviy hazratlari javob bergan ekanlar. Mafahim degan kitob juda ham chiroyli yozilgan ekan. Men hammasini o'qimadim buni, biroz ko'zim tushdi. Hada buhtanun azim. Hada buhtanun azim. Hada buhtanun azim deb ko'p narsalarni keltirgan ekanlar. Bizni qahramonimiz keptilar. Otlari nima edi? Abdulhamid Fotih B100 lik bo'yicha hozirgi kundagi qahramonlarimizdan. Nimadir yozganlari ko'zimga tushdi. Abdul Ibroniy degan birodarimiz. Domla, biz safardamiz, katta mashina haydaymiz. Bizga har zamonda nima yo'qlab berishsa, shuni tashiymiz. Yo'q deb bo'lmaydi. Spirtlik yo'qlab, ya yuklab ekan. Yuklab ham berishadi. Yo'q deb bo'lmaydi. Nima qilish kerak? Yo'q deb bo'lmaydi, nima qilish kerak? Tashiyvering deng demoqchimisiz? Yo'q deb bo'lmaydi, nima qilish kerak? Yo'q deyish kerak. Yo'q deb bo'lish kerak. Yo'q deya olishingiz kerak. Xudodan qo'rqishingiz kerak. Harom narsani tashib pul topgandan ko'ra axlatxona tozalab pul toping, birodarim. Jahlimni chiqarasiz. Savolni qarang-da, savolni. Abdul Ibroniy, birodarim, xafa bo'lmang. Savolingizni qarang-da, menga spirtli mashinamga harom narsa yuklab berishadi-da, yo'q deb bo'lmaydi-da, nima qilaylik? Nimaga yo'q deb bo'lmaydi? Harom, harom, harom. Nimaga yo'q demaslik kerak ekan? Safarda yuramizda, mashinada fohishalar chiqadida, yo'q deb bo'lmaydi, nima qilish kerak? Deb savol berganday bo'ldingiz hozir. Yuqorida siz ham imomlarga ta'na qilyatdingiz. Endi ahvolingizni qarang. Asror xo'ja, Yusuf xo'ja degan birodarimiz. Abdulmo'min haqlarida fikringiz qanaqa, rahmat oldimdan debdilar. Mahmud Abdulmo'min bo'lsa, uni Hizbi Tahrir jamoasini o'yinchilari, qo'g'irchoqlaridan biri ekanligini alohida suhbatda gapirganman. Bu gaplarim ko'pchilik menga qarab g'ibat qilyapti deyapti. G'ibat emas bu, ommani oldida gapiryapman. Ommani oldida yetib buni o'zlari ham kirib turibdi. Ularning 5-6 troll profillari bor. Kirib ko'rib gaplashib o'tirishibdi men bilan hozir ko'rib turishibdi. Oy Abdulhamid Fotih, siz ham Mahmud Abdulmo'min, siz ham ummatga zarar kunandasizlar. Ilmiy asosda isbotlab beryapman shuni men. Men yuziga aytyapmiz ularni. Abdullahon Rashidov degan birodarimiz. Shayx hazratlari tirik bo'lganda shuncha tortishuv bo'larmidi, a birodarlar debdilar. Shuncha tortishuv bo'lgan edi. Siz ko'rmagansiz. Shuncha tortishuv, shuncha yomon harakatlar, ishlar bo'lgan edi. Hazratga ergashib ummat najot topdi. Bu mubolag'ali gap emas. Atrof chekamizdagi muammoga uchragan davlatlarning barchasi Hazratning kitoblariga ummat muhtoj ekanligini hozir e'tirof qilyapti. Butun boshli katta davlat, butun boshli katta millat yo'qolib ketishlik arafasida turganda hazratga ergashib najot topdi.
Hazrat vafot topganlaridan keyin ikkinchi yo uchinchi kunida Chechenistondan bitta delegatsiya keldi. Ramzan Qodirovni amakilari. Kelib, duoi Fotihadan keyin turib aytdi. Allohga qasamki dedi. Bu insonni sizlar qadriga bizchalik yetmaysizlar dedi. Shayxga ishora qilib aytibdi. Shayx rahmatullohga bizchalik sizlar qadriga yetmaysizlar dedi. Agar bu odam bo'lmaganda edi, biz hozir bu joyda bo'lmasdik dedi. Butun millat o'laroq qirilib ketayotgan paytimizda bu odam bizni qutqarib qoldi dedi. Qanday qutqarib qoldi ajabo? Checheniston siyosati haqida ozgina gapirib beray. Bu troll Abdulhamid Fotihlar qaysi tarafda ekanligini voqealikdagi hodisa bilan solishtirib beraman. Chechenistonda ilk jihod fatvosi harakati boshlanganda juda katta mardlik, juda katta shijoat ko'rsatildi. Yelsin davri edi u paytda. Katta Rossiyani armiyasiga kichkina 1 milliondan oshiq kelib kelmaydigan xalq qarshi chiqdi. Biz mustaqil bo'lamiz dedi. Biz alhamdulillahi robbil alamin o'zbeklar sifatida mustaqil bo'lishlikda qon to'kmadik. Ba'zi fitnalar bo'ldi. Mesxeti turklar masalasi, Farg'onada ba'zi masalalar bo'ldi. O'shda ba'zi masalalar bo'ldi. Lekin bu masalalar tezda hal qilindi. Alhamdulillah bizning millat qon to'kmasdan mustaqillikka erishdik. Ya'ni dahriylarning istilosidan qutuldik. Bu katta ne'mat edi bizga. Bizga dinimizni, iymonimizni, aqidamizni, e'tiqodimizni qaytarib berdi bu mustaqillik. Chechenlar ham shunda mustaqillik talab qilib chiqishdi. Bizda alohida qilasizlar. Nima bo'ldi? Ramzan Qodirovni dadalari, Ahmad Qodirov rahimahulloh muftiy edi u paytda. Fatvo berdi, jihod bo'ldi, katta jang, katta ishlardan keyin Rossiya Chechenistonga ruxsat berdi. Bo'pti sizlar dedi. Mustaqilsizlar 3 yil sulh tuzamiz dedi. 3 yil sulhga amal qilasizlar. Ko'ramiz mayli qanaqa shariatga ko'ra qanaqa yashaysizlar, ko'rsatasizlar. Bo'ldi deyildi. Ramzan Qodirovning dadalari muftiy. Aslan Mashadov prezident. Chechenistonning prezidenti. Nima bo'ldi birodarlar? Tarixni bilganlarga takror, bilmaganlar ko'zingizni oching birodarim. Bir jamoa chiqib peshvolarga, imomlarga qarshi chiqishni boshlashdi. Alloh rahmat qilsin, ulardan musulmon yigitlar, mard erkaklar edi, haqiqiy rijollar edi, lekin aqida buzilgan, tushuncha buzilgandan keyin yomon bo'ladi. Odam o'g'irlab sotish boshlandi. Berezovskiy degan Rossiyada milliarder bor edi. Shu o'zi yomon ko'rgan odamlarga pul tikadi. Chechen bolalar ularni o'g'irlab olib boradi, uyiga qamoqxona qilib qo'ygan, rus bolalarini olib ketib o'g'irlab ketgan, uni o'g'irlab ketgan, pul so'ragan. Oy, bunaqa qilmanglar, yo biz xudo uchun qilyapmiz. Oy, bunaqa qilmanglar, biz jihod qilyapmiz. Mana shunaqa narsalarni qilishavergandan keyin ish chappasiga keta boshladi. O'rtada Ahmad Qodirovni shariatga amal qilmaslikda ayblashdi. Basayev bor edi, Aslan Mashadov prezident edi. Basayevni yanidagi o'zini askarlari, Uduyevlar bor edi, ularni ichidan Xattob bor edi. Bular hammasi jamiyat ichida, davlat ichida davlat qilib olishdi. Shunda shar'iy javobgarlik to'g'risida muftiyni ayblashdi. Nima bo'ldi? Bo'pti, shar'iy mahkama tuzamiz. Shariat nima desa shunga ko'ramiz. Bo'ptimi? Ha, bo'pti. Shar'iy mahkama tuzishdi, shariatga ko'ra o'sha voqealikdagi muftiyni aybi bo'yniga qo'yisha olmadi, noto'g'ri bo'lib chiqdi. Bu Xattob va Basayevlarni kabandasi noto'g'ri bo'lib chiqdi. O'sha paytda bo'yniga olishmasdan o'rnidan turib, baribir senga ko'rsataman deb sud zalidan haqorat qilib chiqib ketdi. Keyin bitta katta jamoat tuzib Chechenistondagi bu qizlarga hujum uyushtirishdi. 3 yillik shartnoma bor.
ahdnoma bor, shariatga ko'ra ahdnomani buzib bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hudaybiyada 10 yillik shartnoma tuzganlar. 10 yillik shartnomaga 10 yil amal qilaman deb tuzganlar. Amal qilganlar o'sha zahoti musulmonning askarini asirini qaytib berib yuborganlar. 3 yillik shartnomani buzishdi. Keyin butun boshli askar bilan Chechenistonga yana askar kirib keldi. Ateistlar kirib keldi keyin. Shunaqa darajaga keldiki, millatni tamomila qirishga keldi. O'tdagi bo'lgan ishlarni hazrat ba'zilarini aytib berganlar, insonni qalbi chidamaydi. Og'ir ishlar bo'lgan, musulmonlarni o'ldirib, o'ligini sotishgan musulmonlar o'ziga. O'ldirib, atalib o'ldiradi, chegaraga keladi, otib tashlaydi. O'ligini ushlab turadi, o'ligini egalari kelsa pulga sotishgan. Keyin hazrat urush bo'lib turgan paytda Chechenistonga borganlar. Holatni vaziyatni ko'rib, Ahmad Qodirov rahmatullohni olib, Kuvaytda ulamolarni yig'ib, butun dunyo musulmon ulamolarini yig'ib, ulamolar kengashida maslahatga qo'yganlar. Nima uchun Checheniston hozir mustaqil bo'lib, qirilib ketishi kerak? Rossiyaning ichidagi davlat. Mayli mustaqil bo'lmasin, Rossiyaning ichida turaversin, lekin ichini to'g'rilasin, tinch bo'lsin. Isloh bo'lsin, dinini o'rgansin. Millat asrab qolaylik. Butun dunyo musulmon ulamolari, xususan xossatan shayx Yusuf Qardaviy rahmatulloh boshchiligida fatvo qilib berishdi. Kelib Ahmad Qodirov prezident bo'lishligini Putin o'zi taklif qildi. O'shalar bilan shartnoma tuzib, butun boshli millatni hozirgi kunda boshqa musulmon millatlarga o'rnak sifatiga keltirib qo'yishdi. Hozir Chechenistonda bilasizmi, dinga shariatga qanaqa amal qilinadi? Mana shunga ishora qilgan edi Ahmad Qodirovni ukalari, Ramzan Qodirovni amakilari. Shunga ishora qilib gapirishgan edi. Bu odam bo'lmagan deydi, bu insonga ergashmaganimiz deydi, butun boshli millat qirilib ketardik dedi. Voy Hizb-i Tahrir, sizga ergashib ummatni qamaylikmi hammasini? Qamashlik sabab bo'laylikmi? Nimaga jon kuydiryapmiz biz? Voy Abdulhamid Fotih, nima xizmat qildingiz dinga, shariatga, ummatga nima xizmat qildingiz? Yuzingizni berkitib olib chaynaganingiz faqat musulmonlar. Qaysi matnda bor musulmonlarning chayni ommani oldida bizni ko'rib turgan, eshitib turgan qancha xavorij bor, qancha dahriy bor, qancha islomning, musulmonlarning dushmanlari bor ko'rib turgan. Ko'rsatib beryapsizmi bularga ichkaridagi bizni xatolarimizni? Mana bularni yeydigan joyimiz deyapsizmi? Hazratga ergashib bu ummat najot topdi. Hazrat borliklarida ham fitna bor edi. Ya'ni dastlab muftiylik bo'lgan davrlari, mustaqil bo'lgan davrlarimizda. Hazratga nisbatan ham fitnalar uyushtirishdi. Alloh subhanahu va taolo u zotni bu ummatning najoti uchun katta bir kema qilib berdi. Kim Hazratning kemasiga chiqqan bo'lsa najot topdi. Kim Hazratning kemasiga tosh otgan bo'lsa xor bo'ldi. Kim Hazratning kemasiga muxolif bo'lgan bo'lsa cho'kdi. Har bir zamonning o'zini kemalari bor. Biz nima faqat o'lganlarga ergashmaymiz, tirik o'zimizni ulamolarimizga, peshvolarimizga ergashib, ularning oldida tura bilishimiz kerak axir. Qachongacha yomonlaysiz? Abdulhamid Fotih, qachongacha xiyonat qilasiz? Buni xiyonat deb biladim. Ummat xiyonat deb biladi buni. Peshvolarni yomonlaysiz. Aytmagan gapini aytdi deysiz. Ommani oldida aytgan xatosini ommani oldida aytishimiz kerak. Qanaqa qoida bu? Qatta kelgan qoida bu. Imomlar haqida shunaqa qoida bormi? Qoidalarni o'zi to'qib olishligidan Hizb-i Tahrir jamoasi deyapman buni. O'shalarga aloqasi bor odam. Odamlarni ishontirish uchun o'zini kimligini aytishga qo'rqyapti-yu, ayta olmayapti. Odamlarni ishontirish uchun yaqinda men xabar jo'nataman kimligimni abrorga deyapti. Menga xabar jo'natmang. Sizga o'xshagan nosamimiy, qo'rqoq do'stim bo'lmagani yaxshi. Men talab qilmasam da jonini, molini, butun hayotini fido qilaman deb turgan do'stlarim bor mening.
Çünkü ben ular üçün uşa canımı, malımı fida kıla algenliğim üçün unaka braderlerimge egemen atrafımda. Menge kere eğmezsin mır rahmetki okşa gendir. Abdülhamid, Fatih, lakabedegi şarlatanlar kere eğmez menge. Sizler ümmetini birinci gün de yasatasılar. Ümmetinin teşvişleri sizler yakamasın. Ayollarımızın hicabı sizler yakamasın. Ularını özümüz himaye kıvalamız. Rahim tur deymiş, hicabı himaye kılarmış. Sen singlinge rumal uğrat aldın, keyin hicabı himaye kılaman deyip çık. Hicabını himaye kılaman deyiş, publikige oynayış ularının işi. Opası alkeşle bilen toyhanada aralarını aldı, rasım götürüp profiliye kopuyordu. Kanaka ümmetli hicabını himaye kıladı. Yalgan gep bu. Baturcan degen biraderimiz ne? Kim şunu anasını zina kıladı? Kim şunu anasını zorlaydı? Biz ha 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 deyip duramızda yaz yaptı. Rahim turduğunu tukkan hatın, it tukkan. Uşa hatınge ait koyuylar. Rabiye degen bir hatın eken bu. Profilde yürüptü, uzunu oğludan fakirlenedi. Atrafıdaki hemen şakallar gibi bilmeydi. Kanakasıge bir adamını, bir Müslümanını, ayağını zorlasa sen ha ha deyip duramen deyip karsak çaldır yapsan. Çünkü like baskanlar var. Yani demokçı ben ki saadet davrıda yaşamayıp biz braderler. Hemme yok sahabat olamaz. Uşa sahabelerinin bari bir örnekleri vardır hayatımızda. Bilal Habeşiler var aramızda. Umar radıyallahu anhular var aramızda. Ammar ibn Yasırlar hem var aramızda. Sümeyyeler var aramızda. Lekin Abu Cehiller, Abu Lahabler, Ubey ibn Selüller, bunlar hem var aramızda. Likulli Fir'aun Musa, her bir Fir'aun'un Musa'sı buladı. Her bir zamanın öz Abu Lahab'ı buladı. Uşa Abu Lahab'ke münasip özünün Asadullah'ları buladı. Allah'ın kılıçları, Seyfullah'ları buladı. Rahim turdularını adam diyetkenler adammez. Ularını adam deyip, uşanı kotarıp, şahsi menfaatı. Mesela deyelim, menge düşmeliği için onu dost tutadı. Lekin her kanaka payda satadı. Her kanaka payda satadı. Korkak adam. Anvar Qorakanın oğlu telefon kıyanını koyup, üyelme yaptı. Görüyorsunuz mu? Erkek adam, uşacayda köp adamlar yazıptı onge, üyelmiysen mi diyepti. Erkek misin? Telefon kıldı, telefonda yaplaş, erkekçe hal kıldı yaptı. Nemege koydu bile yapsalar mı? Korkup koydu bu. Bakır kısa, bakır çakır kısa, şov şov kılsa, hemenge ilan kılsa, mavzu yapıladı, korkadı halde adam da öyle yaptı. O, şu adamla adam de yürügenlerge, adamlığı da şüphem var. O, adam bunu adam de değil gelmez. Pasportu da insan da yazılsa da hayvan da okuladı ularını. Abdülhamid Fatih 5000'e yakın da 3'te savalı okuydular. Ne dediğim? Ha, Anvar Qorakanın şagirdleri 5000'e yakın şagirdleri. 5000'den köp. Gapimga cevap veremem Abdülhamid Fatih. Anvar Qorakanın 5000'den köp şagirdi var. Anvar Qorakanın özüge nispeten ustoz deb bilgen, cuma maruzalarda sohbetini eşitiyatken adamlar 5000'den köp. Cevap veremem Abdülhamid Fatih. Sizni yüzingiz yo'qligi uchun boshqa odamlarni o'zingizga tenglamang. Siz odammassiz, hozirgi holatda odam sifatida emassiz. Ya'ni shaxsiyatingiz yo'q, birodarim, shaxsiyatingiz, kimligingiz ma'lum emas. Shaytonning sifati bor, Qur'oni Karimda keladi. O şeytan sizlerini korup duradı. Min haythula taravnahu. Sizler onu koralmayızlar.
Abdulhamid Fatih, sizni bitta sifatingiz shayton sifatida bor. Shaytonda bor. Oyati Karimada buni Alloh taolo bizga zikr qilgan. Mana sizga qiyos. Ya'ni shaytonga meni o'xshatdi demang, shaytonning sifati bor. Sizni ko'ra olmaymiz biz hozir. Hech kim ko'ra olmaydi biz sizni, lekin sizni ig'volaringizni hamma ko'rib turadi. Siz hammani ko'rib turasiz. Sizga nisbatan nima gap so'z bo'layotganini ko'rib turasiz. Asadullah Turki, Tohir aka rahmatullohga til tekizma debdi-da, masalan so'rash ko'tildi. Men ularga nima deb til tekizmayin? Qilgan xatolari, nuqsonlari, ummat uchun qilgan zararlariga aytsam maylimi? O'zaro o'zlarining ichlarida bo'lgan ishlargacha xabarim bor meni. Bu internetda tarqagan hodisalardan tashqari ham. U kishiga muxolif bo'lib chiqib ketgan odamlarga buyurtma berib, zahar berib o'ldirish, otib o'ldirish to'g'rilarida musulmon odamlarni o'ldirganliklari to'g'risida dalillar bor. Jihad, mujohidlik juda katta maqom bu. Alloh subhanahu va taolo mujohidlik maqomini baland tutishlikka Alloh nasib qilsin, lekin mujohid musulmonni o'ldirmaydi. Anvar Qorini o'ldirish kerak, rahmatulloh bo'l, kim bo'lishdan qat'i nazar o'ldirish kerak demaydi musulmon mujohid. Mujohidni hadafi kuffor bo'ladi. Abdulhamid Fatih, bo'ldi, aytganimdek ko'p gapirgan ko'p xato qiladi. Bu efirizni ham javobini beraman. Chiday olsangiz bo'ldi. Tug'ilganimizdan birin shaytonning vasvasasiga chidayapmiz, birodar. Bemalol vasvasangizni bemalol qilavering. Sizga ergashayotganlarning jamoasiga qarab bir ma'noda sizga achinyapman, bir ma'noda alhamdulillahi robbil alamin haqda ekanmiz deyapman. Yozgan sari botyapsiz, botgan sari yozyapsiz. Davom eting. Hasan Qodirov, Hizbut Tahrir a'zolarini o'ldirish kerak degan imom qanaqa imom? Qattan bilayman qanaqa imomligini uni. Rangini so'rayapsizmi, visinimi? Bo'yini kattaligini so'rayapsizmi? Yoki aqidasini so'rayotgan bo'lsangiz, qo'shilmayman bu gapga. Hizbut Tahrir jamoalarini o'ldirish kerak degan gapga men aqida ma'nosida, Ahli Sunna jamoaning maslagi ma'nosida qo'shilmayman. Noto'g'ri gap. Hizbut Tahrir jamoasini xavorijiy jamoalardan deb gapirishlikka qo'shilaman lekin. Xavorijiylar Ahli Sunna va jamoadan ajrab chiqqan jamoat. Bid'at ahlilari jamoati, bid'atlari kufrga yetmagan, kufrga yetmaganligi uchun ularni o'ldirish joiz emas. Fitrat namoyishga chiqqan xalqni bog'iy xavorij deb fatvo qilib bergan Butichi debdilar. Isbotlab bera olasizmi shunaqa deganini? Fitrat, chiqmanglar, bunday ishni qilmanglar, buni orqasidan katta ummatga zarar bor, noto'g'ri qilyapsizlar, orqalardagi bayroq boshqa Angliyaning bayrog'i degan gaplarini isbotlab beramiz biz. Va o'sha isboti hayotda ham ko'rindi. Xuddi shunaqa bo'ldi. Jayshul Xurni eng katta da'vatchilardan biri Turkiyaga kelib, Turkiyada ATV'de, A kanalda canlı muloqotda gapirdi. Bizni aldashdi dedi. Quloqlarim bilan, shu gunohkor quloqlarim bilan eshitdim ben. Bizni aldashdi dedi. Biz endi Asadni yiqitishlikka yaqin kelganimizda qurol bermay qo'yishdi bizga dedi. Qurolimiz yo'q, qurolsiz qolib ketamiz dedi. Ular yana bizni uradi, yana qilib ketamiz. Yana uramiz desak, IŞİD chiqardi bizga qarshi dedi. IŞİD Amerika chiqardi.
İşit bizi urdu dedi. İşit etibar bergen bu iseler Cabhatun Nusra, Cayşur Hur bular bilen birge anca cenk kıldı baş eder. Değil mi? Asad'ı tarafından alıp cenk kıldı. Baş eder. Kiin özü ilan kılıp biz devlet kurduk dedi. Buti rahmetullah hakkında gapirsengiz borgan sarı botasız buradarım. O peytlerde biz şu Musannif adhamlar bilenem anca tartışken biz. İşit'i tarafına agen Musannif adhamlar bilen. Hadir indi özünü cüde kahraman kılıp koy ağzıdan çöp almaydıyan kursatı yaptı. Rahim turdu kanca yazgen menge. Buraya 26 ulamağın, 26 ulamağın saray ulamaları. Demek ki bu Yusuf Karzavi bunların içinde yok. Dip anca tartışken. O şey tartışıyor Musannif adham gez veriyor. Musannif adhamını buna kendi mevzularda rahim turdu gapirdiğini gapirdiğini. Özünün yaplarını yapıp, özünün uçurup taşıp, rahim turduğu arkasından benzin koyup, ot koyup verirken. Fıtrat fıtrat. Sizden şu yüzünüzü bir kitkeli izden malum özü. Kereşte lan koyu bakan proflayt yaptılar. Sizi fayda teyvattı mı Müslümanlar ya ümmet gibi yaptılar. Daha vakı mıyım ben? Faydam dedi yaptı. Ben siz bu hiç narsa yürümeydi degen dava kılıçlıktan hayal kılama. Kolumdan kirgen hareketim mi? Uzun bilgen faaliyetim mi? Kılıp yürüm ben. Neticeler manası da dahri bugün adamlardan 10'ye yakın Müslüman buldu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Onga yakın Müslüman. Müslüman buldu. Bu fakirleniş manası demez, ibret manası da. Bir kança kavrularını yetiştirip çıkardık. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yaşımız hala o 70-80'in ketkeni yok. Niyetimiz, recemiz var. Kavruları yetiştirip çıkarış. Şagirdlerimiz var. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu endi bizim manfaatimiz mi? Yok ki zararımız mı? Bu biz aytadigan, biz baho beradigan emas. Bizni qilayotgan harakatlarimiz, bizni tashvishimiz shu ishlarimizni Alloh qabul qilsin. Qabul qilsin. Ko'p ba'zi ishlarimiz bor, bularni aytishlikka xijolat qilamiz. Chunki bor shaxsimiz oldimizda turibdi aytgan gaplarimizni muhotoblari bor atrofimizda. Aytgan gapimizni ustidan bekitib turib Abdulhamid Fatihga o'xshab, men undoq qivoradirg'onman, men undoq qivoradirg'onman degan kayf odamni gapini gapirmayapmiz biz. O zo'r ekansiz deb qani kimsiz desangiz yo'q topa olmaysiz. Qo'shnisini tahorati bilan namoz o'qiyapti bular. Asadullah Turkiy savol berdim, o'tkazib yubordi, javob bering deyaptilar. Tepada qop ketyapti shekilli. Pastga tashlab yuboring, hozir sekin tepadan tushib kelyapman. Balki pastroqda kelsa javob beramiz. Solih inson, yuzi borlarni nechta yuzsiz profili bor, shuni ham aytib bering deyaptilar. Men sizga folbimmanmi, solih inson. Qattan bilaman yuzi borlarni nechta profili bor. Mingta profiliz bo'lmaydimi? Bo'laversin, lekin soxta profil bilan islomga, dinga ta'na qiladigan, musulmonlarga ta'na qiladigan faoliyat olib borishingiz noto'g'ri. Shuni aytyapmiz biz. Biz nimani aytayotganligimizni ochiq, oydin matn bilan aytyapmiz. O'zbeklarga o'zbekcha gapiryapmiz. Noto'g'ri narsa, Abdulhamid Fotih deb nomini ochib olib, shariatga xilof bo'lgan Müslümanların ahli sünna vel cemaanin akidesine hılah bugün geplerini gepirişi batıl şeriyette zıt işlerden bula. Şuna eti yapınız. Bu mesela yüzünü bir kitleyen minle profilo açıva mıydın ben gelirse?
Fatima Madatova degan singlimiz savol beryaptilar. Ustoz savol bersak javob bera olasizmi debdilar. Savolni bermoqdilar. Beramiz inshaalloh qo'limizdan kelgancha. Nodira Rejametova degan singlimiz yo opamiz aytibdilar. Ustoz iltimos duo qiling, ahli oilamiz birgalikda ahli solih va solihalar bo'lishsin debdilar. Alloh subhanahu va taolo o'ylaganingizdan ko'ra afzal natijalar bersin. Ahllaringiz, oilangiz, farzand zurriyotlaringiz, aka-ukalaringiz, ota-onalaringiz hammalari Xudo taoloning roziligi uchun amallarda bardavom bo'lishsin. Alloh subhanahu va taolo amniyat, ofiyat, taqvo, zuhd, vara ato qilsin. Farzandlaringizdan dinga, shariatga xizmat qiladigan ulkan, shijoatli, g'ayratli musulmonlarni Xudo taolo o'zi chiqarsin. Barchalaringizlarni Alloh taolo o'zi ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Hizbut Tahrir ummatni Alloh hukmi ila halol yashashga, Qur'on sunnat asosida islomni yangidan hayotga qaytarishni o'rgatdi. Bunga hech kim bilmasmidi bunaqani? Hasan Qodirov. Doim kech qolib kelasiz-da maktabga. Davomidan keyin yozasiz. Bitta siz qilgandik, boshqa hech kim qilmagandik. Ummat bilardi bu narsalarni sizdan oldin ham. Siz faqat zarar keltiryapsiz. Bir kunda 3000 ta musulmon yigitlar qamaldi O'zbekistonda. Yo'q narsani qilib, varaqa tarqataman qilib. 3000 ta musulmonni sizlarning buzuq aqidanglar bilan islomga yetadigan foydalari oldi olindi. Zarar yetkazdingiz. 3000 ta musulmonni oilasini barbod qildingiz. Hasan Qodirov. Shunchalik jirkanch insonlarsizlar. Ummatga zarar ma'nosida. Lekin musulmonsizlar. Ahli bid'atsizlar. Nimani o'rgatdinglar? Musulmonlar namoz o'qib yurardi. Namoz o'rgatdinglarmi? Halolni halol deb bilardi, haromni harom deb bilardi. Biz o'rgatdik biz. Uyatsiz. Abdulhaq Abdulhaq degan birodarimiz. Qora aka Ibn Taymiya rahimahulloh umrlarining oxirida ash'ariylik aqidasiga qaytganliklari haqida gaplar qanchalik asosli? Juda asosli. Ibn Taymiya rahimahullohning zamonalarida ko'p mahkamaga tortilgan. Taxminan 6-7 marta mahkama qilingan, qozini oldida o'tirib, har bitta gaplari yozilib, savol berilib, javobi olinib, mana bu narsa haqida mana bunaqa derkansiz, bu haqida bunaqa derkansiz deb o'zlaridan so'rab, kitoblarda yozilib, tasjil qilib isbotlagan. O'shanda ana ash'ariyu degan. Men ash'ariyman deganlar. Ash'ari aqidasida ekanliklarini sobit qilganlar. Ibn Taymiya. Bu bor. Fatima Madatova. Ustoz ayol kishi bitta o'zi Qur'oni Karimni xatm qilishi shartlari haqida gapirib keting debdilar. Qur'oni Karimni xatm qilish shartlari arabiy matnda o'qiy olish, tajvid bilan shoshmasdan kunlik vazifa qilib o'qishlikni, kuniga kamida bir pora o'qilsa, yaxshi, afzal, 2 pora, 3 pora biroz qori bo'lgan yaxshi ravon o'qiydiganlarga holatiga qarab o'qib borilaveradi. Shu xatmning holati shu. Xatmda Alloh subhanahu va taolo Qur'onni boshlab, tugatib yana boshlab qo'yadiganlarni yaxshi ko'rish to'g'risida asarlar bor. Qur'onni tugatganingizdan keyin xatmda oxirdagi 3 ta qulni o'qib bo'lgandan keyin Fotiha bilan yana Baqaradan o'qib qo'yish kerak, yana davom etkizib. Shayton alayhi lana endi bu Qur'oni Karim tugaganligida voy yaxshi ham Qur'onni tugatdi deb siqilib turganda yangitdan boshlab qo'ysangiz yana eziladi. Mana shunaqa narsa shartlari bor. Duo qilish kerak. Qur'on xatmidan keyin duolar ijobat. Ummatni haqqiga, musulmonlarni haqqiga duo qilish kerak. Alloh taolo o'zi
najot bersin. Boshlagan ishlaringizga barakot bersin. Feruz Toshboyev, assalomu alaykum ustoz. Azonni aytgan kishi albatta qomatni ham aytish kerakmi debdilar. Afzaliyati shu, agar iqomatni boshqa odam aytadigan bo'lsa, azon aytgan odamdan so'rash kerak. Uni roziligi bilan aytsa bo'ladi. Alisher Nazar, shayxni xudo qilmang debdilar. Mana shu lavozimul qovul shu. Men shayxni xudo qilmadim. Shayxga ergashib ummat najot topdi degan gapimdan o'zingizcha Alisher Nazar shayx ummatni hidoyat qildi deyapti bu. Xudo qildi degan ma'noni chiqarib olyapsiz. Unga javobgar sizsiz. Siz hozir xudo qilib qo'ydingiz. Birodarim, gapni so'rang. Nima deb bundan nima ma'noni ifoda qilyapsiz? Yer yuzida majoz, matnda, bayonda majoz degan narsalar bor, istiora. Istiora deydi. Yoki metafora deydi. Bugungi rus tilini hisobida yoki metafora boshqa tillarda ham. Metaforasiz jumla ishlatib gapirib bo'lmaydi. Hamma narsani to'g'ri gapirib bo'lmaydi. Ba'zan shunaqangi metaforalar ishlatiladi. Alloh subhanahu va taolo oyat karimada ishlatgan bunga o'xshagan narsalarni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni siz odamlarni yo'lga hidoyat qilasiz degan. Va innaka latahdi ila siratin mustaqim degan. Albatta, albatta siz siratin mustaqimga hidoyat qilasiz degan. Bu majoz bu. U Rasululloh hidoyat qilmaydi aslida, Alloh hidoyat qiladi. Rasululloh hidoyat yo'lini ko'rsatadilar. Rasulullohga nozil bo'layotgan vahiy hidoyatning asli. O'shanga yo'llayaptilar. Ya ayyuhannas qulu la ilaha illalloh deyaptilar. Ey insonlar, la ilaha illalloh denglar. Ana basharun mislukum yuha ilayya deyaptilar. Men sizlarga o'xshagan oddiy basharman, menga vahiy kelyapti deyaptilar. O'sha vahiyga ergashinglar deyaptilar. Rasululloh hidoyat qilmaydilar, hidoyatga yo'llaydilar. Ko'rsatadilar hidoyatni. Hazrat Xudo emas, Xudoning hidoyatiga bandalarni chorlab, xizmatini qilib, vaqtida, maqomida, o'rtasida Alloh subhanahu va taoloning tavfiqiga ega bo'lgan zot degan ma'noda gapiryapman. Birodarim, shuni to'g'ri tushunib oling. Abu Umar ibn Hikmatullah. Birodarim, mana aytayotgan gapingizni qiziqligini qarangda. Chunki domlang, ya'ni hazratda aytibdi. Ham sufi edida, shunga hurmat qilib qadriga yetdi. Nega Obid qoriga hurmat ko'rsatmadi? Nega Abdulvali qori akani etagini ushlamadi chechen sufilari? Deyapti. Hidoyat topsa sizga nima, birodar? Kimni etagini ushlasa ham hidoyat topsa muhim emasmi? Yo, hidoyat topsa-yu topmasa siz aytgan domlaga ergash kerakmi? Ko'ryapsizmi? Sizning fikriy tushunchangizdan kelib chiqqan xulosani. Rahmim keladi sizga o'xshagan odamlarga. Asadulloh Turkiy, xuddi o'sha yerda sizdan bo'lgan shekilli tuhmatchi ekansiz. Xuddi o'sha yerda bo'lgan odamlardan eshitgan gaplarimni gapirib berdim. Chechendagi bo'lgan hodisalarni. Bunaqa bo'lmaganligini isbotlay xohlasangiz. Siz avval O'zbekistonga javob bering deyapti Asadulloh Turkiy. Men nimaga sizga O'zbekistonga javob berar ekanman? O'zbekiston ham butun boshli ixtiloflarni yengib bugungi kunga qadar
yaxshi saviyada yetib kelishiga hadrat sababchilar. U kishini farosatlari, u kishining keng bag'rliklari, u kishining ilmiy salohiyatlari, zakovatlari, ziyrakliklari, fatonatlari, o'rni kelganda mujohidliklari, o'rni kelganda til topa bila olganliklari ummatga katta manfaat bo'lgan. Buni siz xohlab qabul qilasizmi, yo'qmi, u sizning ishingiz. Ummat qabul qildi buni. Abu Ali Abdullah birodarimiz domla yuqorida savol tashlagan edim, o'tib ketdi. O'zingizlardan bo'lgan boshliqlarga itoat qilinglar degan oyatni demokratlarga nima aloqasi bor? Ya'ni musulmonlar demokratlarga itoat qilish farzmi? Oyat ma'nosi nima? O'zimizdan bo'lgan boshliq kim? Demokratlarga ham tushadimi? O'zimizdan bo'lgan boshliq u oyati karima Alloh subhanahu va taolo ulul amr degan. Ya ayyuhallazina amanu atiyullohi va atiyur rasul va ulul amri minkum degan. Ey iymon keltirganlar, Allohga itoat qiling va rasuliga itoat qiling. Itoat kalimasi Alloh va rasuliga itoat qilishlikda alohida qaytarilgan. Chunki o'sha yerda vov kalimasi bor. Vov muqoyarani bildiradi. Ya'ni atif o'zidan keyingini boshqa narsa ekanligini bildiradi. Atiyullohi va atiyur rasul deyapti Alloh taolo. Allohga itoat qiling va rasulga itoat qiling. Mana shu joyda sunnatni inkor qiladiganlarga raddiya turibdi. Allohga itoat qilish boshqa narsa, rasulga itoat qilish boshqa narsa. Vov bilan ajratyapti Alloh taolo. Allohga itoat qilish Qur'on oyatlari bilan, rasulga itoat qilish Rasulullohning sunnatlari bilan bo'ladi. Va ulul amr minkumda atiyu kalimasi yo'q. Itoat qilinglar buyrug'i yo'q. Nimaga? Chunki ulul amrga itoat qilishlikdagi illat Alloh va rasuliga itoat qilishlik asnosida bo'ladi. O'shaning usulida bo'ladi. Chunki u usulga tushmasa deyapti Xudo taolo oyat davomida. Va in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allohi var rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Zalika ahsanu, zalika khayrun va ahsanu ta'wila. Ulul amrga itoat qilishlikda o'zaro munozaaga borib qolsanglar, o'zaro tortishuvga borib qolsanglar Alloh va rasuliga qaytaringlar. Agar Allohga oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsanglar, mana shu eng yaxshi amal va eng yaxshi ta'vil, eng yaxshi tafsir deb aytadilar. Ulul amr kim? Mana savolingizda demokratlar nima aloqasi bor deyapsiz? Ulul amr kim? Ulul amr boshqa bir oyati karimada fa'alimahu allazina yastanbitunahu minhu oyati bor. Ya'ni ulul amrni ta'rifida. Oyat kalimada Alloh taolo ulul amrlarga xabarni qaytarganlarida edi, peshvolarga borib gapirganlarida edi. Oyatni bosh ismiga kelmayapti. Xullas bir xabar tarqalsa, musulmonlar ichida bir xabar tarqalsa, uni tarqatadilar. Shuni tarqatmasdan avvalo rasuliga olib kelganlarida edi va ulul amrga olib kelganlarida edi, ular o'sha ishning asli ilmini, bayonini istinbot qilib chiqarib, ummatga foydali tarafini aytardi degan oyati karima bor. Mana shu oyati karimani Ibn Abbos tafsir qilib aytadilarki, ulul amrdan murod ulamolar deydi, peshvolar, imomlar, muftiylar, qozilar, ahli ilmlar, ummat tan olgan, ummatda yuzi ilmi faoliyati joriy bo'lgan odamlar. Peshvolarga, imomlarga ergashasiz. Qonun qoida asoslarida shariatga xilof bo'lmagan qonun qoidalar shariatning qonun qoidalariga muvofiq bo'laveradi. Xuddi svetoforni qizil chirog'ida to'xtashga o'xshagan. Yo'l harakat qoidalarini tuzilgan vaz'iy qonunlarga o'xshagan. Lekin ulul amrlar har doim ahli ilmlar, ulamolar sifatida tafsirga tushaveradi. Peshvolarga, imomlarga ergashasiz. Abdulhamid Fotihlardan nima uchun men ko'proq gapirib, yuzini ochishga harakat qilyapman? Chunki bular o'sha oyati karimalardagi xabar chiqqan zahoti hammaga tarqatib yuborishlikni amalga oshiryapti.
tarqatma deyapti Alloh taolo, rasuliga olib kelgin deyapti. Yoki ulul amriga olib kelgin deyapti. Obormayapti bular, nimaga obormayapti? Chunki fi qulubihim zayhun, ularni qalbida zayg bor. Botildan semiradi bular. Botil amallarni ko'rsa qarsak chaladi. Ana xato qildi deganmidim sizlarga imomlarni? Ishonmaganlaringlar. Mana ko'rdinglarmi xato qildi? 2 kundan keyin ma'lum bo'ldi xato qilmabdi. Yo'q, xato qilgan. Yo'q, xato qilmabdi. Yo'q, xato qilgan. Voy, ro'molni farz deyapti. Yo'q, kecha farz demagan. Kimning ishi bu? Kim bunaqa deyishi mumkin, o'ylab ko'ring. Ummatni adashishligini orzu qilgan odamlar bular. Shuning uchun ulul amrdan murod ulamolar, imomlar, peshvolar. Birodarlar, bugun ham cho'zildi biroz suhbatimiz. Shu joyda to'xtatamiz. Alloh subhanahu va taolo suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Xato, nuqson, kamchiliklarimiz uchun istig'for aytamiz. Alloh taolo o'zini afv qilsin. Yaxshi fazilatlar, ilmiy suhbatlar agar o'z o'rniga topilgan bo'lsa, bu ustozlarimizdan o'rganganlarimiz bular. Ustozlarimizning tavsiyalari, ustozlarimizni bizga o'rgatgan ta'limotlari bilan bu to'g'ri narsalarni aytayotgan bo'lyapmiz. Xatolarimiz bo'lsa, nuqsonlarimiz bo'lsa, ba'zan quyushqondan chiqib ketib, ba'zan hissiyotga berilib, ba'zan xato gapirayotgan bo'lsak, bu xatolarimiz, nuqsonlarimiz o'zimizning tabiatimizdan. Bizning xatoimiz bu. Bizga nisbatan u. Ustozlarimizga aloqasi yo'q u. Biz ustozlarimizning nomidan foydalanib bu gaplarni gapirmayapmiz. Xatolarimiz, nuqsonlarimizga biz javobgarmiz. Ustozlarimiz javobgar emas. Shuning uchun to'g'ri darichadan, to'g'ri rakusdan qarashlikni o'rganishimiz kerak. Alloh taolo hidoyatida bizlarni bardavom qilsin barchamizni. Ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Haq yo'lda o'zaro bir-birlarimizga yordamchi bo'lib borishimizda o'zi madadkor bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته